said ahmad xotiralar yo'qotganlarim ushbu kitob muallifi o'zbekiston xalq yozuvchisi said ahmad hozirgi kunda unutilmas xotiralarga aylangan atoqli adabiyot arboblari bilan uzoq vaqt birga bo'lgan ularga safarlarda hamrohlik qilgan xalqimiz ardog'idagi bu benazir insonlarning nurli kunlarida ham alam istirob chekkan onlarida ham yonlarida bo'lgan xotiralarida adabiy to'qimalar yo'q tasvirlangan voqealar sinchikovlik bilan kuzatilgan yozuvchining o'tkir nigohidan o'tgan sof haqiqatdir qutlug' dargoh oybek domla bilan bir mahallada turamiz ba'zan oybek aka ishlab charchaganda daraxtlar quyuq soya tashlagan sokin ko'chada qo'lini orqasiga qilib o'ylanib yuradi bir gal u kishiga ro'para kelib qoldim shunda oybek domla bir gap aytdi siz g'ofir bilan juda uzoq vaqt birga bo'lgansiz yozing nimaiki bilsangiz hammasini yozing she'rlarini ma'nosini chaqaman deb urinmang bu gaplarni adabiyotshunoslikka qo'yib bering g'ofirning o'zi qanaqaligini yozing gapi qanaqa yurishi qanaqa qilig'i qanaqa shularni yozing agar ibn sino rudaki beruniy kabi allomalarning yonida yurgan do'stlari xotiralar yozishganda tarixchilar qiynalib o'tirishmasdi bizda hatto kechagina o'tgan muqimiyning surati ham yo'q agar shu ishni qilsangiz g'ofur to'g'risida yozilgan ilmiy asarlar qatoriga yaxshi bir xayrli ish qo'shgan bo'lasiz yozing albatta yozing oybek domlaning bu gapidan keyin g'ofur aka to'g'risida juda ko'p o'ylaydigan bo'lib qoldim bisotimni titkilab qarasam yozsa arzigulik anchagina xotiralar bor ekan qanchadan qancha safarlarda birga bo'lganman yuzlab latifalar hikoyalar eshitganman quvnagan ruhan ezilgan onlarida yonida turganman aziz farzandidan judo bo'lib o'kirib yig'laganini qiz uzatib o'g'il uylangan saodatli daqiqalarini ko'rganman qizalog'ining sochiga lenta taqqandan tortib nevaralarini opichlab yurganlarini ko'rganman armanistonda turkmanistonu tojikistonda butun bir xalq adabiyotining obro'si bo'lib baxtga to'lib yurganlariga guvohman mana shu ko'rganlarim uchrashganlarim qog'ozga tushsa g'ofur g'ulom qiyofasini oz da bahola qudrat aks ettirar degan niyat bilan yozishga kirishdim vaqt she'rining tug'ilishi haqidagi birinchi xotiram e'lon qilinganda oybek aka bu yorug' olamda yo'q edi toshkentning arpapoya mahallasidagi birinchi uy g'ofur g'ulomniki edi bu hovlida butun dunyo shoiru adiblarining yo'llari kesishgan bu uyda hind arab italyan turk chex afg'on olmon ingliz kuba polyak pokiston farang shoirlari mushoira tuzishgan bu uyda o'tmish bugun ertangi adabiyot haqida qizg'in bahslar bo'lgan o'rta osiyo va qozog'iston kavkaz adiblari bu uyni o'z uylaridey bilishardi bu davralarda g'ofur g'ulom to'lib toshib she'rlar o'qirdi nimaki bisotida bo'lsa barini dasturxonga to'kardi hovlisida pishib yetilgan giloslarni savat savat qilib o'rtaga qo'yardi o'g'il qizlari odob bilan xizmat qilishardi bu uy hamid g'ulom mirmuhsin turob to'la asqat muxtor ramz bobojon shuhrat kabi shoirlar uchun bilim yurti edi ana shuning uchun ham unga bag'ishlangan xotiralarim nomini nazm chorahasidan reportaj deb atadim meni yozuvchi qilgan adabiyotning sirli sehrli ko'chalaridan omon olib o'tgan xatoyimga kuyib yutug'imga quvongan ustozim g'ofur g'ulom xotirasiga ushbu bitiklarimni bag'ishladim yigitlar tug'ilgan tong g'ofur aka sira odamsiz turolmasdi hamma vaqt odam bo'lardi qirq oltinchi yilning erta ko'klami edi g'ofur aka redaksiyaga telefon qilib kechqurun kelishimni so'radi biznikida yotib qolasan oyingga aytib kel men g'ofur akaning bunaqa erkaliklarini yaxshi bilardim uning qaysarligi qaysarligiyu jindek namo gapirishlari har bir to'rtlik ketidan maqtab turadigan bitta odam zarurligini bilaman boshqalardan ko'ra u kishini men kelishtirib maqtardim o'zi ham bunga tan berib maqtashni sengayu yozishni menga chiqargan derdi kechqurun bordim she'r yozamiz degan odam bir uy mehmon yig'ib ulfatchilik qilib o'tiribdilar kelin ayamga bu qanaqasi bo'ldi dedim muharrim opa kuldi akangizning kasallarini bilasizku u kishining ber ber kasallari bor bu kasalni ham bilardim urush yillari g'ofur <laughs> aka o'ziga tekkan oziq ovqat ulushini olib kelganida bizga o'xshagan kam harj yoshlarga bo'lib berardi qo'shnisi juda ham yaxshi ko'rgan do'sti mirza abdulla aka ham quruq qolmasdi muharram opani olib bolalarga ham qolsin deganda u kulib ber ber kasalim borligini bilasizku derdi hozir muharram opa o'sha voqealarni eslatgan edi bugun nashiyotdan pul olgan ekanlar ber ber kasallar tutib qolib odam boshlab kelganlar bekor kelibsiz she'r bo'lmasa kerak bolxonadagi kabinetga chiqsam polga joy solingan dasturxon atrofida mashhur shoir beldilni yod biladigan ajoyib navoiyshunos boqiy domla g'ofur g'ulomning do'sti yaqinda toshkentga ko'chib kelgan andijonlik shoir sayfiy habibi domla o'tirishibdi jami mashshoqlarning piri yunus aka taqsimchaga chertib xonush qilayapti ulfatlarni ko'rib bugun sher bo'lmasligiga astoydil ishondim ofir aka meni ko'rib xijolat tortgandan lagambardorlik qilib mehmonlarga meni tanishtirdi tanishib qo'yinglar u mening shogirdim o'zimdan o'tib ketgan shundan keyin u menga qaradi bo'ldimi yo ya yana maqtaymi mulzam bo'lib bir chekkada o'tirdim kuni kecha beruniy nomidagi o'zbekiston davlat mukofoti laureati degan nomga sazovor bo'lgan mirzo ulug' u paytda yosh bola edi habibiy domlaga ko'k choy damlab chiqaman deb dadasining yaxshi ko'rgan ko'k choynagini sindirib qo'ydi shundan keyin g'ofur aka menga choy poyga o'zing qarab tur deb buyurdilar bu payt boqiy domla umarxon saroyidagi shuhroning peshqadam shoiri ado to'g'risida uning ado qaddini dol etmish satri bilan tugaydigan to'rtligi xususida ko'zlarini yumib gapirayotgan edilar boqiy domla keksayib qolgan quvvat bo'ladi deb jindek jindek konyak qo'plab turardilar g'ofur aka hazil qilib shoirning siyohtoni ichkarida bo'ladi domlaning siyohtonlariga tez tez sharob quyib turmasa qurib qoladi dedi boqiy domla kulib g'ofur akaga bir qaradilar tillariga qandoq gap kelganini sezgan g'ofur aka u kishidan oldin gapirib qo'ya qoldi albatta biz ham shu ne'matdan bebahra emasmiz birdan kulgi ko'tarildi eshik g'ichillab ochilib mirzo ulug' meni emlab chaqirdi ketidan pastga tushdim darvoza oldida g'ayratiy domla bilan g'ofur aka xush ko'rmaydigan jindek ichkilik og'ziga tegsa hech kimga gap bermaydigan o'zini o'zi -uzu shoir atab yuradigan tanishimiz turibdi boshlab kiray desam bu odam ulfatlarning suhbatini sovutadi g'ayrati domlaga ko'zimni qisib g'ofir aka uyda yo'qlar dedim kiraveraylik kelib qolarlar dedi g'ayratiyga ergashib kelgan shoir hali haliveri kelmaydilar do'rmondagi yozuvchilar bog'iga ketganlar dedim o'tiraverdi men g'ayratiy domlaga g'ofur aka sizga bir xat tashlab ketgan edilar shuni olib tushay şey, dedim tobolxonaga chiqqunimcha mobodo turq sovuq kirib qolsa odam borligini bilmasin deb g'ofur aka ostonadagi kovush kalishlarni yig'ib ichkariga olib kirib qo'ygan ekan uydagilar jim birontasidan sado chiqmasdi ovozimizni chaqirilmagan mehmon eshitib qolmasin deb bir birlari bilan imlashib gaplashishayapti g'ofur aka tizzasiga qog'oz qo'yib ko'z yumib ochguncha nimalarnidir yozib qo'limga berdi o'qidim g'ayrato yoningdagi shilqimni barpod aylagil adresimiz arpa poya sen buni yod aylagil ham yunus boqiy habibiy to'ti intizor tez kelib suhbat aro bazimni obod aylagil sayfiy domlaning ism shariflarini she'rga qo'shmadim bunga sabab u kishi zayomdan yuz ming so'm yutganlar yomon niyatli odamlar sezmasligi kerak hozircha sayfiy domla sekreт senga hurmat ila mirzo abdulg'ofur shoshiy sobiq qoratoshiy xatni hayratiga berdim o'qib cho'ntagiga soldi-yu, mehmonni boshlab ketdi yarim soatlardan keyin kula kula qaytib keldi mehmonlar yotib qolishdi Muharram opa to yarim kechgacha oshxonada kuymalanib qozon osdi g'ofur aka ertalabga somsa qilishni buyurib bolxonaga ge chiqib ketdi soat uchlardan oshganda g'ofur aka meni uyg'otdi qo'lida qog'oz ko'zoynagi peshonasida tur ilhom parisi she'r tug'ilayapti doyalik qilib yubor darrov turdim kichik kabinetga kirib stulga o'tirdim uyqum qochmaganidan ikki marta esnagan edim g'ofur akaning jahli chiqib ketdi shuni ham aytib qo'yayki g'ofur akaning jahli chiqqanda qochishdan boshqa iloj qolmasdi darrov tavba qildim qo'rqqanimdan uyqum ham qochib ketdi g'ofir aka to'rtta to'rtlikni yozib qo'ygan ekan ko'kragini kerib xuddi radio diktorlariga o'xshab tantanali ovozda o'qidi bu uning hozirda juda mashhur bo'lib ketgan yigitlarga degan she'rining boshlanishi edi rosa maqtadim g'ofir aka suyunib ketib yur opangga o'qib beramiz deb qoldi muharram opa xomir qorib hozirgina yotgani toyyorim kechgacha mehmonlarga ovqat pishirib charchaganini aytdim g'ofir aka o'ylanib turib qoldi uning she'r yozganda birovga o'qib bermasa turolmaydigan darrov fikr eshita qolsam degan odati bor edi sekin kirib chiroqni yoqmay g'ayrati domlani uyg'otib chiqdim domla o'ziga kelmay ancha paytgacha ko'zini ishqalab o'tirdi g'ofir aka bitta shart qo'ydi u yeri undoq bu yeri mundoq deydigan bo'lsang kirib yota qol g'ofir maqtov masalasida mendan xotirjam bo'laver g'ofir aka bolaligidan do'sti achchiq chuchukni birga tatigan she'r azobiyu rohatini birga baham ko'rgan o'rtog'i oldida yoyilib ketdi erkalanib she'rni o'qiy boshladi hozir xuddi ko'rib turgandayman g'ofir aka she'r o'qiyapti g'ayratli domla xo'ng xo'ng yig'layapti she'rning ta'siri qay darajaga yetganidan hayajonlanib ketgan g'ofur aka shiftga ancha vaqtgacha tikilib da birdan qo'liga ruchka olib arab alifbosida o'ngdan chapga qarata yoza ketdi u goh shiftga tikilar goh menga goh hayratingning tugmasi solinmagan yoqasiga qarab qolardi u qarardiyu ko'rmasdi xayoli fikri boshqa yoqda domla bilan ikkovimiz qalt etmay o'tiribmiz g'ofir aka bir soatcha goh yozib goh o'chirib ikki sahifani to'ldirdi keyin ko'zi ochiq bo'lsa ham timirskilanib stoldagi kazbekni qidirib topdi gogurt chaqib o't oldirdi shu topda u papiros olganini ham chekkanini ham bilmaydi bu ishlarni beixtiyor bajarayapti she'r bitgandi endi oqqa ko'chirish qolgandi o'tirib chiroyli qilib oq qog'ozga ko'chirdi ko'zi yorigan xotinday charchab o'zini stulga tashladi bo'ldi bo'ldi og'ayni deb sherni g'ayratiga uzatdi o'qi ovoz chiqarib o'qi bir eshitay domla ikkita to'rtlikni o'qigandan keyin g'ofur aka sapchib o'rnidan turib ketdi og'zingda nos bormi nima balo buyoqqa ber sherni uning qo'lidan yulib oldiyu tik turgancha maykovskiychasiga qilib oyog'ini ikki tomonga kerib qo'lini havoda silkitib o'qiy boshladi bir yigit hijroni ba'zan otaning bag'rini do'stlarim dog' dog' o'rtar raso qomatingiz bizga asodir ufuring bog'imiz bo'lsin muattar g'ofur aka she'rini ajib bir shah bilan o'qidi hammamiz jim qoldik faqat g'ayrati domla bir og'izgina gap aytdi salomat bo'l o'rtoq joning omon bo'lsin ertalab nonushta paytda g'ofir aka mehmonlarga she'rni o'qib berdi hammaga ma'qul bo'ldi tarqalish payti keldi mehmonlarni ko'chagacha chik kuzatib chiqdik ertalabki to'y oshidan qaytib kelayotgan chollar ko'chadan o'tishardi muqimiy teatri tarafdan ustiga ko'mir ortgan ikkita arava kelardi ko'mirchi aravakashlar qolatereykalarini yelkalariga tashlab egarda qiyshiq o'tirishardi radiodan chorgoh ashulasi yangrab qoldi g'ofur aka ko'cha o'rtasiga tushib aravakashga qichqirdi to'xtat aravangni bilasanmi kim ashula aytayapti mulla to'ycha akam aytayaptilar oshdan kelayotgan chollar to'xtashdi hamma jim chorgohning mungli yurakni o'rituvchi ohanglariga to'lgan butun ko'cha jim qolgandi chorgoh tugadi diktorning ovozi yangradi siz o'zbekiston xalq artisti yunus rajabiy ijrosida g'ofur aka xijolat bo'lib yunus akaga qaradi e o'ling sizmidingiz keyin oravakashlarga qichqirdi hayda otingni chollar ham shoir mehmonlar ham kulib yuborishdi yigitlar e she'ri tug'ilgan kechaning tongi shu zalda yorishgan edi toshkent taronasi shoirlikni havas qilgan yoshlar g'ofur akadan she'r qandoq qilib yoziladi deb ko'p so'rashardi shunda g'ofur aka hazil qilib javob qaytarardi she'r yozish uchun avval qo'lni yaxshilab atir suvim bilan yuvish kerak g'ofur aka hazilni juda yaxshi ko'rardi bir kuni undan siz o'z tengdoshlaringizdan qaysi yozuvchining asarlarini yaxshi ko'rasiz deb so'radim u kulmay jiddiy turib javob qildi o'z tenglarimdan g'ofur g'ulomning she'rlarini yaxshi ko'raman o'zimdan kichiklardan sening she'rlaringni yaxshi ko'raman axir men she'r yozmaymanku dedim kulib g'ofur aka ham kulib javob qildi g'ofur g'ulom yozgan eng yaxshi she'rlar tug'ilayotganda sen yonida turgansan yozmagan bo'lsang ham g'ofur g'ulomnikiga sheriksan men yana bo'sh kelmadim to'g'risini ayting qaysi birining yozganlari sizga yoqadi g'ofur aka bu savolga javob berishga o'ng'aysizlandi ko'ziga tikilib turaverganimdan keyin aytishga majbur bo'ldi uka hammamiz ham yaxshimiz hammamizda ham ozmi ko'pmi nuqson bor tengdoshlarimning birini yaxshi birini yomon deyishga sira tilim bormaydi ayt deting aytaman oybekning kengligi abdullaning siqiqligi shayxzodaning chuqurligi mirtemirning erkaligi menga juda yoqadi keyin u bu gapni kengroq qilib tushuntirdi oybek fikrini keng qamrab oladi ayniqsa navoiy romani oybek ijodi shiragi o'zi aqlga to'lganini ko'rsatadi abdulla boshqalar bir sahifada aytadigan gapni bitta gapda aytadi qo'yadi shayxzoda she'rlari g'ich g'ich aqlga to'la mirtemirning she'rlarini o'qisam yayrab ketaman u shoshilmay erkalanib yozadi g'ofir aka do'stlarining she'riyatdagi topqirligini yaxshi sezar faxrlanardi g'ofur aka she'r yozadigan kuni sira jiddiy gap aytmasdi kechgacha hazil qilar hazilvon odamlar bilan gaplashardi nega unaqa qilasiz axir bugun she'r yozmoqchisiz jiddiyroq o'ylasangizchi bilib qo'ying ertangi gazetadan she'r uchun jov olib qo'yganmiz g'ofur aka kuladi she'r yozishdan oldin kallaga dam berish kerak kulgi hazil dam olishning eng yaxshi usuli undan tashqari kulgi shoirda yaxshi kayfiyat uyg'otadi xursand bo'lsam she'r o'zidan o'zi quyilib kelaveradi G'ofir aka to'g'ri aytayotgan edi kayfiyati yaxshi chog'larda katta she'rlarni bir o'tirishda yozganini o'z ko'zim bilan ko'rganman biror narsadan diqqat bo'lib qolsa bittay deb turgan she'r ham qolib ketardi uning toshkent tonggotari deb atalmish beqiyos go'zal she'ri ana shunday bir zarb bilan yozilgan edi bu she'rni o'qigan har bir kishi shoirning qanday kayfiyatda ekanini har bir satrdan payqab his qilib turadi toshkentda tong otayotgani poytaxtning g'ira shira tong pallasidagi manzarasi uyg'onish tovushlari shoir yuragidan oqib chiqib o'quvchi qalbiga kiradi bu she'r xuddi rassom ajib bir manzara qarshisida turib bo'yoqlar bilan chizgan suratga o'xshaydi esimda bor g'ofur akanikiga ming to'qqiz yuz qirq oltinchi yilning o'n birinchi noyabrida kechqurun borgandim g'ofur aka deraza oldiga oyna qo'yib yuziga sovun surtib soqol olayotgan ekan u oynadan meni ko'rib jindek sabr qil degan ishora qildi g'ofur aka sira uyda soqol olmasdi doim sartaroshxonaga kirardi hayron bo'ldim u betini artib javob qildi soqol oldiray desam ikki uch xira oshnam magazin oldida kutib turishibdi ziyofatga sudrashmoqchi zuhur polvon norin qilib chaqirayapti borgim yo'q chaqirib kelishgan edi opang yo'q devardi o'zing bilasan she'r mm. yozayotganda iyagimga qo'limni qo'yib o'ylayman soqol g'ashimni keltirmasin deb o'zim opib tashlay şey qoldim uning bu gapidan bugun albatta she'r yozib berishiga ishondim bundan besh kun oldin u baxt tong ko'tari degan she'r yozib redaksiyaga olib borgan she'r yettinchi noyabr kuni gazetamizda bosilib chiqqan edi bugun u bayram kayfiyatida kechagina chiqqan she'r to'g'risida yor birodarlaridan qalamkash do'stlaridan iliq issiq gaplar eshitgan edi o'sha kech g'ofur aka xuddi safarga otlanayotgandek tayyorlandi bedelning kitobini topib qo'y elektr plitani yuqoriga olib chiqib qo'y dutor mana bu yoqda tursin shaxmatni stolga qo'y vaкруг sveta jurnali yuzaroqda tursin hurrak otadigan bo'lsang narigi chiqib yot Openga ayt yangi ro'molcha bersin g'ofur akaning rafiqasi muharram opa kuladi birov kelsa juda suyulib ketasizda hech kim bo'lmasa o'zlar o'tirib she'r yozaveradilar birov keldimi tamom uni u yoqqa qo'y buni bu yoqqa qo'y operatsiyaga yotadigan odamdek besaronjon bo'lib qoladilar sir ochilib qolganidan g'ofur akaning o'zi ham kuladi mana ko'rdingmi bechora g'ofur g'ulomning ahvolini ko'rdingmi menga azob bergani bergan tag'in ham bir amallab she'r yozamanda shuning uchun ham navoiy bilan muqumiy bechoralar xotin uz olishmaganda g'ofir aka o'z gapidan o'zi qotib qotib kuladi men ham gap qistiraman shunaqa deysizu kelin ayamga bag'ishlab nechta işte, she'r yozgansiz qo'rqqanimdan <görgönömden>, lagambardorlik qilib yozganman muharram opa kulib chiqib ketadi o'sha tun g'ofur aka dutor chalib to yorim kechgacha tanovarni bir necha marta aytdi u bu qo'shiqni juda sevardi ba'zan sekin xirgoyi qilib ko'zidan milt milt yosh to'kardi bunday paytlarda undan gap so'rab bo'lmasdi dutorni qo'yib to'ychi hofizni esladi to'ychi aka bilan qilgan suhbatlari uning ijrochilik mahoratidan ancha gapirdi gapni toshkentlik mashhur saidahmad askiyaga uladi o'z davrining mashhur so'zamoli bo'lgan bu odamni g'ofur aka ajib bir zavq bilan gapirardi undan keyin abdulla fonuschi degan kishini toshkentda birinchi gramofon olib kelgan birinchi fotosuratchi bo'lgan ilhom samovarchining qilgan <imitation> ishlari toshkentda ot qo'shiladigan konkaga <imitation> tushganini kolizeyda yupatov sirkini tomosha qilganini aytib berdi bu gaplardan men g'ofur aka toshkentning o'tmishi to'g'risida toshkentda o'tgan mashhur kishilar to'g'risida biron nima yozsa kerak deb o'yladim g'ofur aka o'ziga yerga joy solib stol lampasini yostig'i yoniga qo'yib вокруг вета jurnalini o'qishga tushib ketdi charchagan ekanman uxlab qolibman bir mahal uyg'onsam tong otay deb qopdi g'ofur aka o'rnida yo'q g'ofur akaning hozirgi ikki qavatli uyining tepasidagi xonalardan biri kabinet biri mehmonxona yarmi ochiq shiypon edi bu shiypondan butun shahar ayniqsa beshyog'och guzari yoshlar ko'li mutaxassislar uyi ko'rinib turardi o'rnimdan turib stolga qaradim lampa stol chetida o'rtadagi yaltiroq oq qog'ozga ikki varaq to'la sher bitilgan ammo sarlohasi yo'q gofir aka o'zi o'qib bermasa bitmagan qo'lyozmani birovga o'qitmasdi baloga qolmay deb o'qimay shiyponga chiqdim ofir aka panjaraga bag'rini berib ko'l tarafga qarab papiros tutatib nimanidir o'ylayapti shu kuyi yarim soatcha men ham qimirlamay turib qoldim ko'chalardan hali bayram shiorlari bayroqlar yig'ib olinmagan sarg'aygan barglar orasida turli rangga bo'yalgan lampochka shodalari hali o'chirilmagan edi endi tong yorishayapti şey g'ofir aka papirosini ko'chaga qarab uloqtirdiyu yo, shoshib yonimdan o'tib ichkariga kirdi orqasidan kirdim u stolga o'tirmay tik turgancha engashib yozayapti u hech narsani ko'rmas hech qanday tovushni eshitmasdi shu kuyi u yarim soatdan ortiq tik turib yozdi keyin ikki to'rtlikni o'chirib g'ijimlab tashladi birozdan keyin engashib olib ko'zoynak taqib o'qidi stolga qo'yib xuddi dazmollayotgandek qo'llari bilan tekisladi boshqa qog'ozga o'sha ikkala to'rtlikni chiroyli qilib ko'chirib oldi g'ijimlanganini burda burda qilib yirtib tashladi u yoqdan bu yoqqa yurib qoziqdagi dutorning bitta ipini chertdi uy ichida ovozning taralishini bilmoqchi bo'lib bir pas quloq solib turdi yana chertdi ovoz aylanmadi shekilli hafsalasi pir bo'lib bitta bitta yurib tashqariga chiqib ketdi uy ichi tartibsiz bo'lib ketgan edi gilam ustida jurnallar choynak o'rtada piyola to'nkarilib qolgan o'zi bilan o'zi shaxmat o'ynagan shekilli donalari sochilib yotibdi uy ichi papiros tutuniga to'lib ketgandan ko'zim achirdi kiyinib orqasidan chiqdim u boyagi joyda yana o'shandoq turibdi endi tong yorishgan anhor chetidagi teraklarning uchi shampiligidek qip qizil bo'lib turardi g'ofur aka menga qaramay qo'l siltadi pas sabr qil u gapini tugatmayoq shart burildiyu ichkariga kirib ketdi zum o'tmay to'rt varoq qog'oz ko'tarib chiqdi bo'ldi g'ofur g'ulomning she'ri bitdi uning yuzida shunday g'alati quvonch bor ediki hech qachon uni bunaqa kayfiyatda ko'rmagan edim ko'p donolar shoiru yozuvchilarni homilador xotinga o'xshatishadi agar homilador xotin to'qqiz oyu to'qqiz kunga yetkazmay tug'sa bola mayib tug'iladi shoir yo ya yozuvchi ham kallasidagi gapini me'yoriga yetkazmay yozsa mayib asar tug'iladi deyishadi g'ofur aka kechasi bilan urinib ko'zi yoriganga o'xshardi uning ko'zlarida ham quvonch ham charchoq bor edi u o'zini tetik tutishga urinardi yangi tug'ilgan she'r quvonchi uni tutib turardi pastda muharram opaning oyoq tovushi eshitildi bu she'rning ham har galgidek birinchi o'quvchisi shoirning eng yaqin do'sti muharram opa bo'ldi g'ofur g'ulomning bu she'ri poytaxtimiz sha'niga aytilgan eng yaxshi she'riy tarona edi ijodkor obro'si qirq yettinchi yilning fevral oyi bo'lsa kerak yerdan hali qor ketmagan o'zbekiston oliy sovetiga saylovlar taraddudi qizg'in tus olgan payt edi ertalab radiodan yaxshi bir xabar eshitib qoldim g'ofur akani samarqand oblast urgut rayonidagi qoratepa saylov okrugidan o'zbekiston oliy soveti deputatligiga nomzod qilib ko'rsatishibdi bu xushxabar bilan tabriklagani g'ofur akanikiga bordim juda vaqtida keldingda uyingga odam yubormoqchi edim hamidga odam ketdi hozir keladi kechqurun uchovimiz samarqandga ketadigan bo'lib qoldik urgutda saylovchilar bilan uchrashuv o'tkazilar ekan birga hamroq bo'lasizlar hozir poyezdga bilet buyurib qo'yishimiz kerak samarqandga ketayotganimizni eshitib Uzdav nashrdagi o'rtoqlar sadriddin ay yangigina bosmadan chiqqan sudxo'rning o'limi kitobidan bir necha nusxasini domlaga topshirishimizni so'rab qolishdi 20 nusxa kitobni jamadonga solib qo'ydim sadriddin aynining bu asari urushdan oldin yozilib o'zbekiston adabiyoti va san'ati jurnalida bosilgan kitob holida endi nashr qilinishi edi domla mendan ikki uch marta kitob chiqdimi deb so'ragan edilar o'sha kuni uchovimiz kechki poyezdga chiqdik kupening ikkita pastki bitta yuqori polkasi bizga tekkan edi yuklarni qo'yib endi o'tirgan ham edikki bo'yniga bu tosgan bir pop kirib keldi u yukni yuqori polkaga tashlab qaytib tashqariga chiqib ketdi urush tugagan bo'lsa ham hali tirikchilik yaxshi izga tushmagan non kartochkasi tugatilmagan paytlar edi shuning uchun muharram opa yo'lda yeyish uchun u bu pishirib bergan edi hamid g'ulom bilan men hali yosh uncha muncha ichkilikdan qaytmaydigan paytlarimiz edi yo'lda ermak bo'ladi deb bir ikki shisha ichkilik ham olgan edik kupeyimizga begona kishining kirgani bizga unchalik yoqmagan edi qo'yaverlaring dedi g'ofur aka bunaqalarning ko'pi bilan gaplashganman po'plar juda ichadigan bo'ladi bir ikki piyolani bosib bosib bersak uxlaydi qoladi gap gapga ulanib ivan grozniyga borib qadaldi grozniy qozonni bosib olgan sharafiga vasiliy blajenniy ibodatxonasi qurilganini pushkin gavriliada dostoni uchun monastir sudiga tushishiga oz qolganini g'ofur g'ulom aytib berdi bu oddiy chus to'ppili kishining shunchalik bilimdonligiga pop hayron qoldi vaqt allamahal bo'lib qolgan yotib uxlash kerak edi ammo ikki uning gapi sira tugamasdi g'ofir akaning kimligini bilgisi kelardiyu shuncha vaqt o'tib endi so'rashga imanardi xullas u bilan samarqand vokzalida ajrashdik ochig'i uni stansiyada yo'qotib qo'ydik chunki samarqandlik shoirlar ustozni kutishga ko'pchilik bo'lib chiqishgan edi ular bilan ovora bo'lib popni unutib qo'ygan edik uchrashuvga yana ikki kun bor ekan samarqand yozuvchilari shu yaxshi fursatdan foydalanib g'ofur aka ijodiga bag'ishlab oblast teatrining qishki binosida katta adabiy kecha tashkil qilishgan ekan ko'chalarda akademik davlat mukofotining laureati ordenli shoir g'ofur g'ulomning ijodiy kechasi bo'ladi degan katta bosma afishalar yopishtirilgan edi yuklarimizni obkom bog'idagi xonaga joylashtirganimizdan keyin g'ofir aka bir gap aytib qoldi kechqurun teatrda bo'lamiz ertaga yana biron ish chiqadi indinga urgutga ketamiz hozir bir ikki soat vaqtimiz bor ekan g'ir etib borib ayni domlani ziyorat qilib kelaylik borsak u kishi ko'p xursand bo'ladilar shunday qilaylik hamid sen ikki shisha konyak top burunboy sen besh oltita limon topib kel domlaning uncha muncha konyak otib turadigan odatlari bor limonga ham o'chroqlar hamid g'ulom bilan ikkovimiz magazinlardan aytilgan narsalarni topolmay oxir restorandan topdik uchovlon piyoda registon tarafga yo'l oldik sadriddin ayniing hovlisi shundoqqina registon tagida edi darvozasi ham shedror madrasasiga qarab turardi domla uyda ekanlar bizni ko'rib juda quvonib ketdilar g'ofur aka bilan belolib ko'rishdilar domlani pulga harjga ancha pishiqroq deyishardi biz kechgacha -kech domlaning uylarida mehmon bo'lib bu xususiyatlarini sezmadik dasturxon noz ne'matlarga to'lib ketgan edi g'ofur akaning bunaqa paytlarda chindek shaytonlik qilish odati bor edi boya biz restorandan olgan narsalarni dasturxon ustiga qo'yarekan bizga ko'zini qisib qo'yib dedi domla sizning oz oz konyak nosh qilishingizni bilaman aeroportda lyotchik ukalarim ko'p domlaning oldiga ketyapman qaysi birlaring kavkazga uchsalaring ikkitagina konyak bilan besh oltita limon olib kellaring deb tayinlagan edim kecha tashlab ketishibdi ikkita limonni bolalar yeb qo'yishibdi kechirasiz domlaning ko'zlaridan yosh chiqib ketgudek bo'ldi baraka toping mulla abdug'ofir limon ko'p shifoli narsa bo'ladi buni birovga bermay ehtiyotlab yeyman domla sevinib ketganlaridan shoshib o'rnlaridan turdilar siz mulla abdug'ofur bozorning nishonlasidan yemang qallo pular sizga men o'zim nishonlo qilib beraman domla shunday deb tashqariga chiqib ketdilar hamid g'ulom bilan ikkalamiz yalt etib g'ofur akaga qaradik domlani aldadingiza birovni xursand qila olsa yolg'on gap ham yaxshi bo'ladi ko'rdingmi domla erib ketdilar hozir chilcho'p olib kelib o'zlari nisholda qilib beradilar darhaqiqat domla kichkinagina misqozon chilcho'p bilan kirib keldilar kitobni domlaning oldilariga qo'ydim shoshib kichkinagina pichoqcha bilan bog'ichlarini kesib bittasini oldilarda ko'zlariga yaqin keltirib varraqladilar keyin menga qarab xayriyat chiqibdi rahmat bolam deb qo'ydilar ana shundan keyin uchovimizga bittadan kitobga dasxat yozdilar menga yozganlarida shunday so'zlar bor edi o'rtoq said ahmadga do'stlik estaligi ayni g'ofur aka menga sekin qarab domla seni do'stim dedi deb qo'ydilar u kishining yoshlariga nisbatan meni do'stim deyishlari g'ofur akaga erish tuyulgan edi keyinchalik qayerda ayni haqida gap ketsa said ahmadning do'sti deb kulib yurardi nishonni tayyorlash asnosida suhbat qizib ketdi gapni g'ofur aka boshlab qo'ygan edi domla anchadan beri bitta gapning ma'nosini chaqolmay yuraman ertalabki taomni nonushta işte deyishadi na forsda na arabda bor bu so'z turkiy xalqlarda ham bunga ma'ni berib bo'lmaydi sal pal forsga yaqin boradiyu mani ajratib bo'lmaydi domla qo'llaridagi chilcho'pni qozonchada qoldirib shoynakdan piyolaga choy qo'yib o'ylanib qoldilar biz bu ikki buyuk shaxsning suhbatiga jimgina quloq solib o'tirardik ayni domla choyni ichib bo'lib piyolani ehtiyotlik bilan dasturxon chetiga qo'ydilar uzoq o'yladilar menimcha ham forsiy ma'ni topish qiyin lekin baribir topamiz ikkovimiz bir bo'lib bitta gapga ma'ni berolmasak yozuvchiligimiz qayoqqa borardi to'g'ri aytdingiz domla no qo'shimchasi fors so'zlarida ishlatiladi menimcha nonushta işte buzib aytilgan forsiy so'z bo'lishi kerak to'g'ri mulla abdug'ofir nonushtaning işte ma'nisi shuki och qoringa yeyilgan taom nonushta işte emas noshito deyish kerak fors tili bahona bo'lib bedil ijodi o'rtaga tushib qoldi domla ayni shu kunlarda ibrohim mo'minovning bedil falsafasiga bag'ishlangan dissertatsiyasiga opponentlik qilayotganlarini aytdilar g'ofur aka o'zbekistondagi bedilxonlarning eng zo'ri hisoblanardi qulfi dili ochilib ketib domla bilan forsigo'ylik qilib ketdi u bedil she'rlarini yod aytar fors tilining ajib bir go'zal ohanglarini juda nozik o'qirdi ayni domla unga mahliyo bo'lib ora sira bali bali deb qo'yardi ho'y menga qarang dissertatsiya kuni chaqirtiraymi sizni xohlasangiz dissertatsiya bilan tanishishingiz mumkin ziyon qilmaysiz g'ofir aka shu kunlarda ishi juda ko'pligi akademiya bir nechta aspirantni bog'lab qo'yganini aytib uzr so'radi g'ofir aka tabiatdan betoqat odam bo'lganidan ketishning payiga tushib qolgan edi hay endi nisholarni yemay ketasizmi bolalar hozir qiyomini keltiradi domlaning qizlari kastrulkada bug'i chiqib turgan qiyomni olib kirdi bir pasda nisholda ham tayyor bo'ldi ochig'ini aytsam umrimda hali bunaqa xushtam nishonda yemaganman domla haqiqatdan ham nisholdagi usta ekanlar ey siz meni buxorcha moyli holvamni yemabsiz vaqt peshindan oqqanda domla bilan registon maydoniga olib chiqdilar g'ofur aka siz qoling urinib qolasiz deyishiga qaramay domla biz bilan registon aylangani chiqdilar g'ofur aka qadamini katta katta tashlab tez yuradigan odati bor edi domlaning hassa bilan imillab yurishlariga toqati yetmas edi ey do'stingga ayt qola qolsinlar g'ofur aka rost aytgan ekanlar domla charchab qoldilar hay mayli endi men orqamga qaytay ketguningizcha yana bir keling endi holva pishirib beraman domla toshkentdagi yor birodarlariga salom aytishimizni tayinlab orqaga qaytdilar toy yotog'imizga kelgunimizcha bo'lgan suhbatning ta'siridan chiqolmasdik borgan sari g'ofur akaning bilimdonligi hozir javobligiga qoyil qolardim bu kitoblarni qachon o'qigan fors tilini qachon o'rgangan undoq desam qozoq bilan qozoqcha tatar bilan tatarcha uyg'ur bilan uyg'urcha tutilmay gaplashadi faqat tillarinigina bilib qolmay adabiyotlari urf odatlari qo'shiqlarini ham yaxshi biladi uyg'urcha sadr polvon qo'shig'ini aytib bir somsapas uyg'urni yig'latganini o'z ko'zim bilan ko'rganman o'sha qo'shiq shunday boshlanadi yomildan qochgan chog'da sochim bir quchoq o'ldi yomildan qochgan chog'da qovurg'am pichoq o'ldi kechagi poyezdda bo'lgan suhbatga nima desa bo'ladi dinlarni bilishi ularning mohiyatini o'rtaga qo'yib bir din arbobini mot qilishi bu narsalarga ajablanmay bo'lmas edi mana hozir registon ansambli oldidan o'tayapmiz oldinda g'ofir aka hamid g'ulom bilan gaplashib ketyapti orqada men ularning gaplariga quloq solib boraman g'ofur aka samarqand tarixi ayniqsa tarixning alisher navoiy hayotiga bog'liq tomonlaridan gapirib berardi ba'zan to'xtab ko'zoynagini qo'liga olib peshtoqlardagi arab fors tillarida yozilgan shikasta xatlarga tikilib qolardi registon maydoniga kirdik g'ofir aka jimib qoldi u go'yo ulug' bobolar bosgan tuproqni oyoq osti qilishni istamagandek avaylab yurayotganga o'xshardi gapirganida ilgarigicha baland ovoz bilan emas shivirlab gapirardi mana shu yerda nechi marta navoiy yurgan mana shu peshtoqlarga tikilib ne ne hayollarga borgan mana bu to'g'ridagi naqshin eshikdan ulug'bek necha bor kirib necha bor chiqqan ajab g'ofur akaning bola tabiatini yaxshi bilardim sal narsadan quvonib sal narsaga mo'lt mo'lt yosh to'kkanini ham ko'p ko'rganman obbo shu topda yig'lab yuborsa nima qilamiz deb o'ylab unga qaradim o'ylaganim to'g'ri chiqdi g'ofur akaning ikki ko'zi chiqqa yoshga to'ldi shunday paytlarda uni alaxsitish kerak edi menga qarang g'ofir aka bunaqa qiladigan bo'lsangiz ertaga saylovchilar bilan bo'ladigan uchrashuvda yig'loqi deputat olib keldik deb aytaman g'ofir aka darrov hushini yig'di ha shayton sezib qoldinga shu tapda xayol o'lgur olib qochgan edi navoiy bilan gaplashayotgan edim suhbat juda shirin joyga kelganda xayolni bo'lib qo'yding she'r tug'ilayotgan ya duraxshon yulduzlar sari o'kirgan bo'ynida zanjiru qalbi ozod sher insoniy muhabbat mehri la vafo erku baxt timsoli ulug' ali sher albatta bitta zo'r she'r yozaman yozib qo'y keyin esimdan chiqib qolmasin oradan bir yil o'tib navoiyning besh yuz yillik yubileyi kunlarida g'ofur aka navoiyga bag'ishlab she'r şeir yozdi she'rning oltinchi to'rtligi bo'lib yuqoridagi satrlar shundoqligicha kiritilgan edi samarqand safarimiz nihoyatda qiziq voqealar ayniqsa buyuk shoirning hali men uchun ochilmagan tomonlarini ko'rsatadigan voqealar bilan to'lib toshgan edi teatr sahnasida shoir şair sha'niga aytilgan qaynoq so'zlar unga bag'ishlangan sherlar sir esimdan chiqmaydi urgitdagi saylovchilar bilan bo'lgan uchrashuvlarda saylovchilar oldida uning ajoyib so'zlarini o'qigan sherlarini o'z qulog'im bilan eshitib haqiqatdan ham g'ofur g'ulomning xalq bilan birgaligiga ijodining naqadar haqchilligiga tan bergan edim samarqand safari tugab qaytishimiz ilg'or paxtakorlarning respublika qurultoyi ochilishi arafasiga to'g'ri kelgan edi biz tushgan poyezd sastavi qashqadaryo surxondaryo buxoro samarqand oblasti vakillari bilan to'lgan edi har bir vagonda ziyofat g'ofur g'ulom nomini eshitib o'zini ko'rishni orzu qilgan uzoq qishloq dehqonlari vagonimizga kelib o'tirib olishar iltimos qilib bizni o'z vagonlariga olib ketishardi to toshkentga yetib kelgunimizcha suhbat o'yin kulgi davom etdi safardan qaytishimizdagi suhbatlar menga g'ofur akaning yana bir yangi tomonini ochib berdi domla zarafshon vodiysini ham nihoyatda yaxshi bilar ekan buxorolik bilan gaplashganda qishloqlardagi tanishlari borgan to'ylari o'sha yerdagi ilg'or chorvadorlarni nomma nom aytib berardi hatto qaysi shevada gapirishini aytib ularni kuldirardi sal fursat o'tmay saylov bo'ldi g'ofur g'ulom <gulang>, o'zbekiston oliy soveti deputati degan yuksak sharafga muyassar bo'ldi shum bolaning davomi o'ttizinchi yillar g'ofur akaning ijodi avcha shiraga to'lgan payt edi adabiyotning deyarli hamma janrlarida tinmay yozardi Gafur aka o'yin kulgiga ham yozishga ham injiqoboddagi bog'iga borib dehqonchilik qilishga ham vaqt topardi biron kun ham tek turmasdi gazetada hikoyasi bosilgan kuni g'ofur aka albatta eski shahar rastalarini guzarlarini aylanib yurardi hikoyasi odamlarga qanday ta'sir qilganini bilgisi kelardi o'ttiz oltinchi yilga kelib u birdan ikki katta qissani e'lon qildi biri yodgor biri mashhur shum bola guliston jurnali yodgorni bosib boshladi mushtim esa butun yil davomida shum bolani sarguzashlarini bosdi bu jurnallarning navbatdagi sonlari chiqqanda gazeta kioskasi oldida uzundan uzoq navbat paydo bo'lardi shum bolaning uchinchi qismi yozilayotganda men g'ofur akaning yonida edim qissani tezroq yozdirish uchun mushtimdan men g'ofur akaning uyiga komandirovka qilingan edim uyga borganda g'ofur aka yo'q qo'lyozma stol ustida taxlangancha turardi g'ofur aka menga qo'lyozmasini ishonardi chunki arab alifbosini bilganim uchun uning bir nechta she'r va hikoyalarini mashinistkalarga diktovka qilganman stol ustidagi qo'lyozmalarni varaqlay boshladim shuni ham aytib qo'yayki jurnalimiz qissani bitmayoq e'lon qila boshlagandi g'ofur aka navbatdagi boblarini peshma pesh keltirib turardi biron sabab bo'lib g'ofur aka komandirovkaga ketib qolsa jurnalxonlar oldida hijolat bo'lib qolishdan qo'rqardik shuning uchun ham g'ofur akani hol joniga qo'ymay saharlab uyiga borardim men borganimda qissa oxirlab qolgan shum bola toshkentga qaytib ko'samaddoh hikoyalarini tinglab turgan paytda to'xtagan edi domla shoahmad akani kuzatgani chiqib ketgan ekanlar kelib sal hijolat chekkandek bo'ldilar bitkizolmadik ukajon nima qilsang qil voy degan nomard shu bugun olib ketmasam meni mushtimdan haydab yuborishadi domla ko'chaga chiqib ketish uchun o'zini u yoq bu yoqqa tashlab bahonalar qidira boshladi eplolmadi oxiri o'tirdi bo'pti shu Şu bugun shu bolaga nuqta qo'yib beraman sen chiqib eski juvadan bitta kasbek olib kelib ber men yozib turaman g'ofur aka meni ishga buyurib qochib qolishini bilib turibman muharram opa hushyor bo'ling akangiz mirzo abdulla bilan bugun allaqayoqqa ketishmoqchi deb aytib qo'ygan edi nima qilishimni bilmay qoldim hovliga chiqsam jo'raxon shimini cho'tkalayotgan ekan jon uka bitta papiros olib kelib bering deb yalindim jo'raxon pulni olib zing'illagancha ketdi jo'raxon g'ofur akaning frontda halok bo'lgan o'g'li qirq birinchi yili sog'inish she'rini unga bag'ishlagan edi umirzo abdulla akaning o'g'li fathullaning velosipedida ketgan ekan bir birpasda papirosni olib keldi g'ofur aka endi hech qanday bahona topolmay qoldi quv bola ekansan meni yengding ana shundan keyin g'ofur aka og'zi yon tarafdan qo'yilgan siyohtonga ruchkani tiqib o'ylab ketdi ruchkani siyohtondan chiqarmay turiboq hiringlab kula <�ules> boshladi qizig'i keldi antiqasi keldi agar ertaga yozsam bu gap yo kelardi yo kelmasdi g'ofur aka ruchkani qitirlatib yoza boshladi hoji bobo shum bolaga issiq nonni orqalatib ezmalanib gapirib kelayotgan joyi edi qog'ozga shunday so'zlar yozildi ha shunaqa bolam ota ona dunyoga mo'rd keladi endi bitta ona topsang bo'ldi ota o'z oyog'i bilan keladi bu yozilayotgan satrlar qissaning uchinchi qismiga xotima bo'lishi kerak hoji bobo obrazi butun qissa davomida uchramagan butunlay yangi personaj edi voqea toshkent chetidagi takiyalardan birida o'tayapti bunda ko'knori balosiga uchragan turli tabaqaga mansub kishilar ishtirok etadi g'ofur aka ikki obrazni favqulodda bir mahorat bilan chizardi hoji bobo bilan hind sarrofi san'atkorona chizilgan portretlar edi hoji boboga marhum dadamning ko'p qiziq hislatlarini, so'zlarini shundoqqina yozib qo'ya qoldim dadam ham ko'chada yurganlarida hassalarining uchi bilan yo'ldagi qog'ozlarni titib ko'rardilar non tushib qolgan bo'lsa olib o'pardilar ko'zlariga surtib keyin devor kavagigami balandroq joygami qo'yardilar hoji bobo ham shunaqa qiladi shu bahona bo'lib g'ofir aka toshkent bozorlarida odamlarning pullarini maydalab foyda ko'radigan hind sarroflari to'g'risida gapirib berdi hind surmasidek yaxshi surma, surma dunyoda bo'lmaydi buni toshkent qizlari kelinchaklari yaxshi bilishardi hind sarroflari o'tadigan ko'cha tuprog'iga barmoqlari bilan ko'ndalang chiziq tortib qo'ysalar hind undan o'tolmasdi surma bergandan keyingina ular chizig'ini kaftlari bilan o'chirib tashlardilar shundan keyingina hind o'tib ketardi umuman o'sha paytlarda xina surma sotadigan hindlar qog'oz gul sotadigan fokus ko'rsatadigan xitoylar ko'p bo'lardi qissaga kiritilgan hind sarrofi o'shalarning umumlashgan obrazi bo'ldi xullas o'sha kuni men hovlida qorovul bo'lib o'tirdim g'ofur aka goh meni so'kib goh maqtab qissaga oxirgi nuqtani qo'ydi umuman g'ofur akani yozuv stoli yoniga o'tirishi qiyin edi bir o'tirib olgandan keyin esa turmasdi ayniqsa she'r bo'lsa bitta to'rtlik hikoya bo'lsa birinchi sahifa to'lgandan keyin o'zi qiziqib ketib to asar bitmaguncha o'rnidan turmasdi avvaliga xiralik qilib ko'ziga yomon ko'rinardik bitgandan keyin esa o'zi minnatdorchilik bildirardi xo'p ish qilding da bahona bilan qissa bitib qoldi maades bu qissaning dunyoga kelishida g'ofur akaning bolalik o'rtog'i jurnalist usta stenograf shoahmad shorahmedovning xizmatlari katta bo'lgan u birinchi bo'lib shu qissani yozishga undagan o'zi senograflik qilib adibning og'zidan chiqqan jumlalarni so'zma so'z yozib borgan qissaning hamma qismlarini o'sha kishi yozib olganlar g'ofir aka bilan hamisha yonma yon bo'lgan talantli tarjimon vahob ro'zimatov ham g'ofir akaning juda ko'p hikoya she'r va filitonlarini yozib olgan edi shu bolaning uchinchi qismi ham mushtimda davomli bosilib jurnal qo'lma qo'l bo'lib ketdi bu esa g'ofur g'ulom shuhratiga yana shuhrat qo'shdi keyinchalik urush yillari ham urushdan keyingi yillarda ham g'ofur aka shu bolani qo'liga olib varaqlar o'qib kulib kulib qo'yardi 1947 yilning oxirlarida g'ofur aka yana shu bolani ko'p gapiradigan bo'lib qoldi bir kuni g'ofur aka o'zi tug'ilgan qo'rg'ondagi mahallasiga bir o'rtog'ining to'yiga borib keldi u yerda birga o'sgan o'rtoqlarini uchratganini ko'chalarda aylanganini onasini taniydigan kampirlardan bir ikkitasini ko'rganini aytdi g'ofur aka ikki uch kun hayolchan bo'lib yurdi shum bola yana tinch qo'ymayapti bir balolarni yozorgim kelyapti shundan keyin g'ofur aka qissaning to'rtinchi qismini yozmoqchiligini hatto ba'zi bir boblarini o'ylaganini aytdi o'ylagan boplaridan ba'zilari esimda qolgan hind sarrofi shum bolaga hindistonni ko'p maqtaydi hindistonda qo'y tekin ona bola fil bittanga non daraxtda pishadi derdi shum bolada hindistonga borish ishtiyoqi tug'ilib qoladi takiyadan orttirgan chaqalarini ehtiyot qilib hindiston safariga tayyorlanib yuradi ermak talablar uni laqillatishadi hindistonda fil bo'lgani uchun zanjir yetishmas emish ko'proq zanjir olish kerak hindistonda ilon o'ynatayotganlar hushtakka zor yigirma o'ttizta chuldiroq hushtak olib ketish kerak iloji bo'lsa to'ychi hofizning plastinkasidan elliktacha samovar karneydan qirqtacha ol deb maslahat berishardi shum bola bu gaplarga ishonadi zanjir hushtak plastinka samovar karneylarini orqalab piyoda yo'lga tushadi qissa sujeti tayyor edi ammo g'ofir aka yozishga shoshmasdi sababini so'raganimda u kishi shunday deb javob bergan edilar aynidim shu bola yozilganiga 10 yildan oshdi men 10 yil oldingi g'ofur g'ulom emasman hozirgi bilimim mahoratim bilan qissani boshqatdan yozib chiqishim undan keyin davomiga ge o'tirishim kerak bir tahlil qilganimda ham hindistonni ko'rmay turib qanday qilib qahramonimni u yoqqa olib boraman shunday qilib qissaning to'rtinchi qismi qolib ketdi ammo g'ofur aka uni yozmaganidan afsuslangan paytlari ham ko'p bo'lgan buni qara yozaversak bo'larkan baribir shu bola hindistonga bormasdi shuncha yuk bilan borib bo'larmidi Ora tepada qolib ketardi attang o'shanda sen bo'shlik qilgansan xiralik qilganingda shu qissa dunyoga kelib qolardi 1962 yili g'ofur aka shu bolani qo'liga oldi shu qissaning birinchi satrlaridan boshlab senografiya usulida yozib olgan shohmad shorahmedov g'ofur akani ishga soldi qissa boshdan oyoq tahrir qilindi yangi boplar kiritildi hoji bobo obraziga juda ko'p detallar qo'shildi ayniqsa qissaning boshi oxiri o'rtalarida o'zgarishlar bo'ldi g'ofur g'ulom shu bola qissasini salkam yigirma besh yil ishladi desa yanglish bo'lmaydi qissaning birinchi va ikkinchi qismlari bir ming to'qqiz yuz o'ttiz oltinchi yilda yozib tugatilgan uchinchi qismi qirqinchi yillarning oxirida tugatilgan oltmishinchi yillarning boshlarida qayta tahrir qilingan g'ofur aka hayotligida bosilib chiqqan oxirgi nashrini o'pib ko'ziga surtgandi tamom endi bo'ldi dedi ko'zlari yashnab nega dedim bir qiziqib ketsangiz buyog'ini ham yozib yozorasiz yo'q buyog'ini endi sizlar yozasizlar sen yozasan shu bola endi akademik laureat deputat g'ofur aka shum bolaning oynay jahon orqali namoyish qilingan telepostanovkasini ko'ra olmadi. u oramizdan ketgan edi ko'rganda qanday sevinardi har gal shu bolani qo'limga olganimda ustozimni o'ylab ketaman shu qissa yozilayotgan paytdagi uning kulgilari qulog'imga eshitiladi bir ko'zini qisib qotirdimmi ma? degandek maqtangan namo qarashlari shundoqqina ko'rinib ketadi buyuk qalamkash bilan qilgan suhbatlarimiz birgalikdagi safarlarimiz ijodxonasidagi sokin faqat ruchkaning qitirlashigina eshitilib turadigan daqiqalar xotiramda jonlanaveradi jonlanaveradi shoirning rafiqasi bag'ishlov ovlimizda ikki tup gilos bor menimcha toshkentda bu gilosdan oldin pishadigani bo'lmasa kerak ming to'qqiz yuz oltmish oltinchi yilning o'n sakkizinchi aprel kuni ertalab eshik taqillab qoldi chiqsam g'ofur g'ulom turibdi ichkariga taklif qildim bundan uch kun avval g'ofur akaning bizdan ikki hovli narida turadigan bir tanishi vafot qilgan edi birga borib ko'ngil so'rab chiqamiz deb azollab kelgan ekan ichkariga kirdik hovlida gilosning pastki shoxlari pishganini ko'rib g'ofur aka hayron bo'ldi shu paytda ham gilos pishar ekanmi men u kishining tabarruk qilib birinchi uzib berishlarini so'radim g'ofur aka cho'zilib bir ikki dona uzgan bo'ldi keyin men kichkina shotichcha qo'yib savatchaga terib tushdim da taqsimchiga solib dasturxonga qo'ydim g'ofur aka bir ikki donani og'ziga solib endi bas dedi agar shuni men uchun uzgan bo'lsang bitta qog'ozga o'rab ber opangga omonliqqa olib boraman dedilar hazillashgim keldi xotiningizni buncha yaxshi ko'rmasangiz g'ofir aka kuldi sen nima deb o'tiribsan opangni mening ko'zim bilan ko'r shundoq o'g'illarimning onasiya men u kishiga qarab g'alati kulib qo'ydim g'ofir aka bu kulgining ma'nosiga yetdi nima demoqchiligingni bilib turibman g'ofur g'ulomdek besaranjom muloyimligidan tajangligi ko'p yosh boladek injiq odam bilan bir umr yashab kelayotgani uchun ham yaxshi ko'rasiz demoqchimisan topdimmi qoyilman dedim barakalla dunyoda shoirga xotin bo'lishdan qiyin narsa yo'q opang shunga chidayaptimi tasanno g'ofur aka haqiqatdan ham rafiqasi muharram opani juda yaxshi ko'rardi ko'p safarlarda birga yurganman g'ofur aka biron yaxshi narsa ko'rsa opa kelinardi ming to'qqiz yuz oltmish birinchi yilning oktyabr oyida armanistonda edik dekada qatnashchilariga juda ko'p yodgorliklarni ko'rsatishdi ikki uch ming yillik imoratlar toshga aylangan necha ming yillik kitoblarni ko'rganimizda g'ofur aka attang opangni ham olib kelsam bo'larkan ko'rardi deb o'kinardi safarlarda yurganda muharram opamni tez tez tilga olib qolardi samarqandga borganda albatta bozorga tushib juvoz yog'a qidirardi opang juvoz moyidan qilingan oshni yaxshi ko'radi yoki marg'ilonga borib qolsa o'zi mashinada kelgan bo'lishiga qaramay marg'ilon luchagidan bir savat to'ldirib olib samolyotda uchib kelardi opangni og'zi tegsin marg'ilon safaridan albatta muharram opaga atlas olmay qaytmasdi avval moskvada bo'lgan bir voqeani aytay g'ofur akaning oltmish yillik yubileyi moskvada ham o'tgan edi adabiyotchilarning markaziy uyiga g'ofur akaning ixlosmandlari yig'ilgan edi mashhur turk shoiri nozim hikmat hammadan oldin kelib g'ofur akani bag'riga bosdi nikolay tixonov nazokat bilan avval muharram opa bilan ko'rishib qo'lini o'pdida keyin g'ofur akaning oldiga keldi oltmishga kiribdiyu qirchillama yigita xotini yaxshi bo'lsa kerak buning dedi kulib muharrim opa meni turtib qulog'imga shivirladi hayriyat xotinni yaxshi deydiganlar ham bor ekan shundan keyin g'ofur akaning sha'niga ana undoq mana mundoq degan maqtovlar yog'ildi g'ofur aka suyilib bizni unutib qo'yib o'rtoqlari bilan gapga tushib ketdi muharrim opa erining bu quvonchiga ich iç ichidan sevinardi zal odamga to'lib sobiq ittifoq shoirlari artistu rassomlari bu otashin shoirning muborak oltmish yoshi bilan chin yurakdan tabrikladilar konsertdan keyin yozuvchilar soyozi katta ziyofat berdi ziyofatda ham yana g'ofur aka shaniga chiroyli gaplar bo'ldi sergey vasilyev degan atoqli rus shoiri g'ofur akaning bizning uyga qo'nib o'ting do'stlarim degan she'rini o'z tarjimasida o'qib berdi da keyin muharram xonim salomatligiga qadah ko'tarishni taklif qildi muharram opaning yuzidagi ko'zidagi allaqanday iymanishni ko'rib turardim ortiqcha hashamatlarga ko'nikmagan shundoq buyuk bir shoirning rafiqasi bo'lishiga qaramay juda oddiy tortinchoq bu ayolning qalbida nimalar bo'layotganini sezib turardim kechqurun mehmonxonaga kelganimizda opadan boya majlisda o'tirganingizda nimalarni o'yladingiz deb so'radim akangiz ko'p ichib qo'ymasinlarda deb o'ylab o'tirdim deb javob qildi yo'q to'g'risini ayting dedim muharrim opa jilmaydi ochig'ini aytsam ko'p narsalar xayolimdan o'tdi akangiz she'r yozadigan kechasi o'zlari ham uxlamaydilar meni ham uxlatmaydilar ikki satr yozsalar ham darrov chiqib o'qib beradilar agar uxlab qolgudek bo'lsam uyg'otib o'qib beradilar majlisda maqtalayotgan she'rlar qandoq yozilganini o'ylayotgan edim rostini aytsam bitta she'r bitguncha nechta papiros chekilganidan tortib necha marta choy damlab berganimgacha xayolimdan o'tdi hammamizda ham o'zimizga yarasha jahl injiqlik bor ammo g'ofur akaniki boshqalarnikidan sal ortiqroq yurardi umuman g'ofur akaning shodligi ham jahli ham balandroq pardada yurardi mana shunaqa injiqliklarga faqat muharram opa chidardi g'ofur akaning bir yaxshi odati bor edi jahl ustida kimni xafa qilsa ertasiga yo uyiga borib yo chaqirtirib undan uzr so'rardi kechgacha mashinasida olib yurib kechagi xafagarchilikni ko'nglidan chiqarib yuborardi muharram opaga esa g'ofur aka bir qoshini barmog'i bilan ko'tarib uchirgan da jilmayib siz o'zimiznikisiz uzun derdi g'ofir <laughs> aka muharram opaning yelkasiga qo'lini tashlab kuladi qahramon ona degan unvon chiqqan o'shandan bittasini olib beraman g'ofur g'ulomga mard xotin tegadi insof bilan ayting sizga nechta she'r bag'ishlaganman darhaqiqat gqofir aka bu jafokash hech qachon nolishni bilmagan xotiniga qanchalik qaynoq she'rlar bitgan bu she'rlar shoirning ich ichidan qo'shiqdek otilib chiqqan misralar edi jonlanib o'zing ayt qaysi so'z bilan sening maqtovingni kuylayin qog'oz do'stim muharramga oshiq ko'z bilan bir umr termuldim ikkoving mumtoz qalbda muhabbat bo'lmay turib birga kechgan umrdan rozi bo'lmay turib bunday satrlarni bitib bo'lmaydi olmos betob moskva kasalxonasi palatasida ko'kka boqib yotibdi muharram opa bemor boshida mijja qoqmay oppoq tonglarni ottiradi o'zining ham birovning ham dardiga top bera olmaydigan g'ofur aka ozib yuzida ajirlari ko'payib qoldi moskva bilan toshkent orasida bezovta qatnay boshladi shoir uchun og'ir bo'lgan o'sha 62 yilning yozida ikkovimiz pochtaga bordik g'ofur aka moskvaga posilka jo'natar edi yashikda turli meva chevalardan tashqari suv purkalgan tok bargiga o'ralgan ikki siqim o'smi ham bor edi xotin kishi har qanday sharoitda ham xotin shuni unutmaslik kerak ona bola palatada o'tirib bir o'smi qo'yishsin dedimda g'ofur aka ser mehmon odam edi ertadan to qora kechgacha mehmon kutish oson emas bu qoying ish ayollar zimmasida bo'ladi muharram opaning oyog'i oshxonadan qo'li kapkirdan uzilmasdi mehmonlarni nazokat bilan kutib nazokat bilan kuzatardi g'ofur aka serharj ko'cha ko'yda ulfatchilikka ishqiboz odam edi ammo aslo ro'zg'arni ham kam qilmasdi erta bilan ko'kcha bozoriga borib bolalarga qatiq qaymoq issiq non xarj qilib kelardi uydan meva cheva uzilmasdi g'ofur akaning o'zi shunchalik sho'x shunchalik o'yinqaroq bo'lgani bilan bolalariga qattiq turardi shuncha bolani voyaga yetkazib birontasining orqasidan yomon gap eshitmadi u bolalarini erkalashni ham bilardi ortiqcha sho'klik qiladigan bo'lsa tanbeh berishni ham bilardi g'ofur aka ko'pdan beri bir narsani orzu qilab yurardi opang bir etak bola bilan o'ralashib qoldi mana buyog'iga nevaralar ham ko'payyapti kuch quvvati bor vaqtda bir uzoq joylarni aylantirsam g'ofir aka bu niyatini ham amalga oshirdi opa bilan ikkovi butun yevropani aylanishdi ular suzmagan dengiz qolmadi bu shoirning o'z rafiqasiga qator qator bolalarini mehr bilan tarbiyalagan birga kechgan eng shirin eng baxtiyor kunlar uchun minnatdorchiligi edi shunda beixtiyor shoirning ushbu satrlari qulogning ostida jaranglagandek bo'ladi yashash orzusini sinashga atay o'rtoq tutindimu uylandim ammo badavlat cho'ntakdan so'm sanagandek chug'urchuq qiz o'g'il tug'ding tasanno men g'ofur akani so'nggi marta mushtum redaksiyasi joylashgan ikkinchi qavat sinasida ko'rdim murmuhsim bilan tushlik qilib chiqayotgan edik o'sha kuni biz ovqat qilayotganimizda olti baldan ortiq kuch bilan yer qimirlagan edi hammamiz ovqatni tashlab hovliga tushgan edik qaytib <symised> <yedip> kirayotgan g'ofur aka pillapoya panjarasiga suyanib turibdi mirmuhsin qo'rqdingizmi domla deb so'radi g'ofur akaning rangi oqargan edi darrov qo'shni xonadan stul olib chiqib qo'yib berdik g'ofur aka nafasini rostlab menga dedi opangga telefon qil akam tinch deb ayt o'zi tinchmikan bolalar qo'rqmadimikin shuni bilib ber keyin u mirmuhsinning savoliga javob berdi qo'rqdim akasi nega qo'rqmas ekanman bolalarim bor opang bor nevaralarim bor albatta qo'rqamanda uning bu gapi shoirona ko'tarinkilikdan xoli o'zini botir ko'rsatishga begona samimiy insoncha gap edi bu so'nggi uchrashuvimiz ekanini men qaydan bilay shoirning dilkash qalami endi yozuv stol ustida qimirlamay mungli yotibdi shoirning ish kabineti endi jimjit muharram opa kazbek tutunining hidi o'rnashib qolgan bu xonada asta sekin qadam bosib yuradi javondagi kitoblar chala qolgan sahifalar oldida uzoq uzoq turib qoladi qulog'iga shoirning ovozi eshitilgandek bo'ladi o'g'limning tarog'i ko'krak cho'ntagka yanglishib tushibdi mendek bo'yi bor oyog'i mendan mendanku bir nomer ortiq jahonga qadamni qo'ymoq e'tibor uzr etdi muharram sochyuvor choqda yanglishib kiyibdi kostyumingizni o'ttiz yil hidladim men sochingizni hidi anqib ketdi nechun bu bog'da shoirning rafiqasi xonada hamon kezadi ko'z oldiga birinchi farzand quvonchi keldi jo'raxonning shahid bo'lgani to'g'risidagi qora xat paydo bo'ldi shoirning iztiroblari akademiyaga saylangan kundagi shodliklar sharqdan kelayotirman kitobining dovrig'i davlat mukofoti e'lon qilingan kundagi do'stlari qutlovi xalq saylab oliy sovetga saylangan kundagi quvonchi hozir oynabat shkafda osig'liq turgan kostyum yoqasidagi qator ordenlarning har biri e'lon qilingan kun do'stlar yor birodarlar to'plangan ziyofatlar hammasi hammasi xuddi kechagina bo'lib o'tgandek radio xushxabar keltirdi g'ofur g'ulomga eng yuksak xalqaro mukofot berildi afsus ming afsus o'zi hayot bo'lganda bu tongni qandoq kutib olardi u odamga to'lardi davrada erkalanib har bir mehmonga bittadan matal to'qib kutib olardi shoirning rafiqasi kreml saroyida u xalqaro mukofot komiteti raisining qo'lidan oltin medalni qabul qilib olar ekan bir qalqidi mijjalari orasida yosh yiltirab qoldi u hayajonda edi ham quvonch ham o'kinch bor edi uning dilida u zarhal bilan bitilgan diplomni bag'riga bosgancha saroydan chiqar ekan ko'zidan duv duv yosh oqib ketdi u maydon oralab mehmonxonaga qaytganda nomerda yana bir xushxabar kutib turardi stol ustida telegramma oyijon ulug' akamga beruniy nomidagi o'zbekiston davlat mukofoti berildi tabriklayman olmos muharram opaning ko'zidan yosh quyilib kelaverdi kelaverdi bir kun tuz ichgan uyga qirq kun salom ber dedilar hurmatli muharram opa men uyingizda ustoz ta'limini olganman dasturxoningizdan non ushatib yeganman nonu tuz hurmati ushbu satrlarni bitdim vaqtning tug'ilishi bir she'r tarixi butun ilhomini talantini bilim mublaonligini xalqiga xalqining orzu umidlariga bag'ishlamagan yozuvchi chinakam xalq yozuvchisi bo'lolmaydi ajoyib so'z san'atkorlari qoldirgan meros badiiy adabiyot xazinasiga ko'z tashlasak butun umrini xalq manfaatlari yo'liga sarflagan katta talantlarni ko'ramiz g'ofur g'ulom ana shunday benazir san'atkor edi u biron daqiqa xalqidan chetda xalqining niyatlaridan uzilib qolmadi men mana shu hamisha faxr g'urur bilan tilga olinadigan zukkor san'atkor bilan o'ttiz yildan ortiq birga bo'lganimdan hamisha faxrlanib yuraman g'ofur g'ulom mening ko'z oldimda juda ko'p she'rlar yozgan faqat o'zbek adabiyotidagina emas umumittifoq adabiyotida ham faxrli o'rin olgan yetuk she'rlar yozilayotganda yonida edim biz yosh yozuvchilar g'ofur g'ulomdan oybekdan abdulla qahhordan shayxzodadan ta'lim olganmiz ular bilan birga safarlarda bo'lganmiz ularning ijodxonalariga kirganmiz suhbatlarida qatnashganmiz demak biz shu muhtaram azibu shoirlarimizning xotirasi oldida qarzdormiz ularning ijod jarayonlarini xususiyatlarini xalq og'ziga tushib ketgan qo'shiqlarini har bir xonadonning mulki bo'lib qolgan kitoblarini qay tariqa yaratilganini tarixda qoldirishimiz kerak men g'ofur aka bilan uzoq yillar ota boladek birga bo'lganim beqiyos go'zal ser serma'no she'rlarining yozilishida yonida bo'lganim uchun ham bu zukko shoirning ijod jarayonini yaxshi bilaman ma'lumki har qanday o'tkir shoirning ham hamma yozgani yaxshi a'lo she'rlari orasida uning butun ijodiy kuchini san'atkorlik cho'qqisini belgilab beradigan bir necha she'rlari bo'ladi men g'ofur g'ulomning ana shunday she'rlaridan turksib yo'llarida sog'inish sen yetim emassan vaqt qozoq elining to'yi va alisher degan she'rlarini bilaman bu she'rlar haqida vaqt soati bilan gaplashamiz hozir men juda mashhur bo'lib ketgan vaqt she'rining yozilishini aytib bermoqchiman urush tugagan yilining kuz oylari edi bir ming to'qqiz yuz qirq beshinchi yilning o'n sakkizinchi sentyabri bo'lsa kerak o'sha paytlarda men qizil o'zbekiston gazetasida filitonchi edim o'sha kuni ertalab ishga kelishim bilan redaktor chaqirdi u mendan g'ofur akadan bir sher undirishimni tayinladi g'ofur aka bilan gaplashdim ilhom parisi kelsa yozaman deyaptilar g'ofur aka meni ilhom parisi deb atardi chunki men redaksiya topshirig'i bilan u kishidan ko'p sherlar undirganman ikkovimiz ham tez til topishib ketardik boshqa odam borsa gap gapga qovushmay sher unmay qolardi shuning uchun ham sher zarur bo'lganda meni yuborishardi darrov g'ofur akaning uylariga telefon qildim xabarim bor dedi g'ofur aka peshindan keyin kel kechgacha men bilan valaqlashib yursang she'r bo'ladi bo'lmasa yo'q men rozi bo'ldim tayinlangan vaqtda uyga bordim domla uyda yo'q ekanlar kabinetlariga kirib biron nima o'qimoqchi bo'ldim stol ustidagi bir taxta qog'ozga mening suratimni chizib ikki yelkamdan kemtik qanot chiqarib qo'yibdilar tagida shunday yozuv bor ilhom parisi men aptekaga chiqib ketdim kelgunimcha uchib ketmagin deb qanotlaringni qirqib qo'ydim g'ofir akang shuni ham aytib qo'yayki g'ofur aka uncha muncha o'rtoqlik hazili suratlarini chizib turardilar ayniqsa shayxzoda to'la temur fattoh mannon uyg'ur keyin o'zlarining suratlarini juda kulgili qilib chizardilar mening suratimni bo'lsa ko'z yumib chizardilar domla o'sha kuni meni kechgacha ovora qildilar fe'llarini bilganimdan xalaqit bermadim kech bo'ldi qorong'i tushdi domlaning she'r yozib berish niyati yo'qqa o'xshardi menga qara dedilar ke shu ishni ertaga qoldiraylik men ko'nmadim ertaga ertalab she'rsiz redaksiyaga borsam redaktor xafa qilishini aytdim azonda yozamiz bo'ptimi g'ofur g'ulomning gapi bitta bo'ladi tamom yaxshi sher yozaman degan shoir kechqurun palov yeb yotishi kerak hozir ikkovimiz osh qilamiz ko'nmay ilojim yo'q edi oshdan keyin toygarim kechgacha bedil o'qib ma'nosini tushuntirib berar afandi aytib kulardi bilib turibman domla she'r yozish uchun oldindan ruhini yengillatmoqchi o'ziga yaxshi kayfiyat yaratmoqchi yotish oldidan bilagidagi soatini yechib ko'zoynak taqib qaradi bo'ldi dedi domla qayta o'rnidan turib sher tayyor komil aliyev shunday degan edi sallohasi bilan tagiga yoziladigan o'z noming naqd bo'lsa asaring bitta deyaver sherning nomi bilan tagidagi g'ofir g'ulom bitta u kishiga savol bilan qaradim jiyanim hamidulla o'tgan kuni shu soatni sovg'a qilgan edi shu soatga bag'ishlab she'r yozaman boshqatdan kiyinib o'tirib oldik men pastga tushib choy damlab chiqdim stolga choynakni qo'ya turib qarasam she'rning ikki satri yozilib qolibdi g'uncha ochilguncha o'tgan fursatni kapalak umriga qiyos yetgulik xayolini buzmaslik uchun choy quyib stol qirg'og'iga qo'ydim qarab turibman g'ofir aka o'ylayapti ko'zi goh shiftga tikilar goh qoshlari chimirilib xuddi urishmoqchi bo'lgandek menga yomon qarab qolardi bilaman bunaqa paytda g'ofur aka qaragani bilan meni ko'rmaydi ruchkani siyohtonga zarda bilan botiradiyu yoza ketdi gohida bir muddat olgulik nafas bu satrni shoshib o'chirdiyu boshqatdan yozdi ba'zida bir nafas olgulik muddat ming yulduz so'nishi uchun yetarlik shundan keyin o'chib qolgan papirosni so'rdi gugurt chaqib qayta o't da menga qaradi qalay mana buni Gafur g'afurovskiy she'r deyiladi g'ofur akaning butun xususiyatlarini yaxshi bilib olgan edim shunaqa paytda maktab qo'ysang ruhi ko'tarilib ketadi-yu, achib bir g'ayrat bilan ishga tushadi e qoyil qivordingiz g'ulomov aka jim tur aralashma kelib qoldi yana ruchkani olib bir oz o'yladiyu juda ham tez yoza boshladi so'zlar qofiyasi bilan vazni bilan ma'nosi bilan quyilib kelardi ruchkani tez tez siyoztonga botirar bironta so'zni ustidan o'chirmay ketma ket o'n ikki satrni dam olmay yozib bo'ldi endi dam oladi deb o'ylab nimadir demoqchi edim qo'lini siltab gapirtirmadi o'rnidan turib u yoq bu yoqqa yurdi yana o'tirdi yana yozdi bugral ikkita to'rtlik yozdi qimirlagani qo'rqaman g'ofur akaning yomon odati bor edi biron narsani o'zi buzib qo'ysa ham alamini boshqa odamdan olardi stol ustidagi soat chiqillab turibdi sekin qaradim 4:30. tong otishiga hali ancha vaqt bor ishqilib sher chala qolmasinda deb qo'rqaman buyog'iga charchab qoldi shekilli barmoqlarini shiqirlatib menga qaradi endi bo'lara yo'g'e dedim g'ofur g'ulom bo'la turib shunaqa kalta she'r yozasizmi she'r degan gazetada bitta qaraganda ko'rinadigan bo'lishi kerak shoshma hali aytadigan gap ko'p uy tutun bo'lib ketgan edi derazani ochib shamollatdik o'zimiz bolxonadan pastga tushib hovlida aylanib yurdik shahar jim jit tramvaylar ham yotgan g'ofur aka papiros tutatib kuldi bu shoirlik ham acjib bir g'alati hunar ekanda odam bolasi borki hammasi maza qilib uxlayapti biz magazin qorovulidek ko'z yummaymiz domlaning haziliga hazil qildim xo'p she'rniku siz yozasiz ertaga pulini ham siz olasiz men nima qilib yuribman senmi sen dedi biroz o'ylanib g'ofur aka sen bir vaqt kelib g'ofur g'ulom qanaqa qilib she'r yozishini maqola qilib pul olasan mendan ham senga maza tong sha şey deb qoldi indamasam sher qolib ketadigan yuqoriga chiqishni qistadim g'ofur aka ancha sovib qolgan ekan ko'ngli tilar tilamas yuqoriga chiqdi ilhom parisi bo'lgandayam judayam xira ilhom parisi ekansan achchiq choydan keyin men yana qimirlamay o'tiribman g'ofur aka ruchkani qitirlatdi tong yorishib birinchi tramvay o'tganda she'rning oxirgi satri yozilayotgan edi qofir aka allaqanday maza qilish bilan tagiga chizdiyu o'rnidan turdi mana o'qi yozayotganinizdayoq o'qib ko'rganman dedim bo'ldi tamom yo'q dedim tamom bo'lgani yo'q menga qarang qofir aka domlani jindek maqtab ishga solmoqchi bo'ldim navoiy ham mashrab ham umuman ilgarigi shoirlar she'rlarining oxiriga ketur soqiy degan gap qo'shib qo'yardilar nima g'ofir g'ulomning o'shalardan kamligi bormi g'ofir aka o'ylanib turdida darrov de, ruchkani oldi g'ofir g'ulomniki boshqacha bo'ladi g'ofir g'ulomniki g'ofurovskiy bo'ladi u deb yozishga tushib ketdi bir birpasda oxirgi to'rtlik bitdi hayot sharobidan bir qultum yutay kosani to'ldirgin umrzoq soqiy quyoshku falakda kezib yuribdi umrimiz boqiydir umrimiz boqiy shu bilan tong otar paytda g'ofur g'ulom nomini juda uzoq ellarga olib borgan she'rga nuqta qo'yildi bu she'r ulkan shoirning falsafiy qudratini so'z san'atkorligini hayot hodisalarini nihoyat chuqur bilishini namoyish qilgan edi shuni ham aytib qo'yayki bu she'rni birinchi o'qigan kishi mannon uyg'ur edi o'sha şi kuni she'r zavqi bilan g'ofur aka ertalab ham chindek mizg'ib olmadi nari beri choy ichishib ko'chaga chiqdik hali vaqli idoralar ochilmagan besh yog'ochdan piyoda ketyapmiz o'qchiga yaqin qolganda mutaxassislar uyi oldida to'xtab balkonda papiros chekib o'tirgan mannon uyg'urni chaqirdi og'a pastga tushishi bilan salomalik qilib o'tirmay yonidan she'rni oldiyu o'qib berdi uyg'ur og'a g'ofur akaning fe'lini yaxshi bilardi mo'ljaldan o'tkazib maqtadi uning maqtovini eshitib xotirjam bo'ldik redaktsiyaga she'rni topshirib tinchigan g'ofur aka tramvay bekatiga kelganimizda qo'limni qattiq qisdilar rahmat uka agar sen xiralik qilib turib olmaganingda kim biladi bu she'r yozilarmidi yo'qmidi kunda she'r rus tiliga tarjima bo'lib pravdada bosildi g'ofir g'ulom nomini yana bir pog'ona yuqoriga ko'targan vaqt she'ri shu tariqa ming to'qqiz yuz qirq beshinchi yilning o'n to'qqizinchi sentyabr tong otarida dunyoga kelgandi sevinch ko'z yoshlari ming to'qqiz yuz qirq uchinchi yilning kuz kechalaridan birida qizil o'zbekiston redaksiyasiga o'zbekiston xalq komissarlari soveti raisining o'rinbosari sulton umarov kirib keldi o'sha kecha men redaksiyada navbatchilik qilardim u paytlarda gazeta juda kech bosmaga berilardi ko'pincha oliy bosh qo'mondonning bironta shaharni dushman panjasidan ozod qilgan qo'shinlarga buyrug'i kechasi radio orqali e'lon qilinardi bu xushxabar gazetaning birinchi sahifasida e'lon qilinishi shart edi sulton umarovning bemahalda kechasi soat o'n birdan oshganda kelishi kutilmagan hol edi umarov redaktor kabinetida uzoq qolib ketdi bir mahal qabulxona eshigi tepasidagi qo'ng'iroq jiringlab qoldi kirdim redaktor qizil papkadan 3-4 varaq qog'oz olib menga berdi tarjimon sherbek aliyev ketib qolgan rixsivoy bilan ikkovinglar zudlik bilan tarjima qilinglar hoziroq terishga tushirish kerak tashqariga chiqib bu muhim hujjat nima ekanligini bilish uchun varaqlab qaradim bu o'zbekiston xalq komissarlari sovetining respublikada fanlar akademiyasini tashkil qilish to'g'risida hamda birinchi akademiklarni belgilash to'g'risidagi ikkita qaror edi shoshib ro'yxatga qaradim akademiklar ichida menga tanish kishilarning ham nomlari bor edi faxriy a'zolar qatorida sadriddin ayni haqiqiy a'zolar orasida oybek g'ofur g'ulom muxbir a'zolar ro'yxatida hamid olimjon bilan olim sharafiddinovlar bor edi muharrir o'rinbosari rixsi sohiboyev bilan ikkimiz qarorni tarjima qilib redaktorga olib kirdik sulton umarovning o'zi tarjimani diqqat bilan ko'zdan kechirib bir xo'rsinib qo'ydi keyin rajabovga ke qarab hasrat bilan dedi agar aziz tirik bo'lganda albatta akademiklar safida bo'lardi u kishi aytgan azizni men tanirdim u urushdan oldin uzoq yillar samarqand davlat universitetida rahbarlik qilgan va urushning boshlarida sobiq o'zbekiston kompartiyasi markaziy komitetida fan bo'limining boshlig'i bo'lgan keyin o'z arizasi bilan frontga jo'nab ketgan aziz valiyev edi qirq uchinchi yilda politruk mayor valiyevning ukrainani ozod qilish uchun olib borilgan janglarda mardlarcha halok bo'lgani haqida qora xat kelgan edi shu topda umarov bilan rajabov bu iste'dodli olimni esga olgan edilar o'sha kechasi oliy qo'mondon buyrug'i kelmay gazeta tongga yaqin bosimga olindi nima bo'lsa ham bugungi xushxabarni g'ofur akaga vaqtliroq yetkazib xursand qilmoqchi edim gazeta bosila boshlanishi bilan 2-3 nusxasini oldim oldimu birinchi tramvay bilan g'ofur akanikiga jo'nadim hali tong otmagan ko'chada birinchi smenaga ketayotgan ki ishchilardan boshqa hech kim yo'q edi g'ofur aka o'sha vaqtda kadovatdagi uyda yashardi hali ko'cha eshigi ochilmagan ekan uzoq taqillatdim muharram opa uyquli ko'zini ishqalab eshikni ochdi bemahalda kelishimdan tashvishlanib olazarak bo'lib qoldi tinchlikmi nima gap bo'ldi e xursandchilik akamni chaqiring kechasi ishlagan edilar tong gatarga yaqin yotganlar agar juda zarur gap bo'lmasa uyg'otmay qo'ya qolaylik ozroq uxlasinlar muharram opaga gazetalarni ko'rsatib g'ofur akaning akademik bo'lganlarini aytganimdan keyin shoshib uyga kirib ketdi birpasdan keyin g'ofur aka tamoman uyqusi qochgan holda chiqdi u men tomonga kelarkan yo'l yo'lakay xotiniga gapirardi op chiqing biron nima suyinchiga olib chiqing g'ofur aka qo'limdan gazetani yulib oldiyu sahifalarini ocha boshladi shoshganidan ko'zoynagini olib chiqmagan ekan o'qiy olmadi o'qi o'zing o'qi men ikkala qarorni ham tik turgancha o'qidim g'ofur akaning ko'zidan yosh chiqib ketdi akademik g'ofur g'ulom akademik yetti uxlab tushga kirmagan gap bu muharram opa taxi buzilmagan yangi to'pini tizzasida kerib boshimga kiydirib qo'ydi sizga ham akangizning yo'lini bersin ukam g'ofir akaning uyi orqasida maydoncha bo'lardi maydonchadan qo'shnisi mirzo abdulla akanikiga eshik ochilgan kech paytlari g'ofir aka shu maydonchadagi supachada mirzo abdulla aka bilan choyxo'rlik qilib o'tirishardi maydonchaga ikkalalari ke hafsala bilan gul ekishgan toshkentda pushkin nomli park bo'lgani sababli bu maydonchani pushkincha deb atashardi hozirda tong mahaldagi g'ovur g'urdan uyg'onib ketgan mirzo abdulla aka chiqib qoldi e ana hoji qiziq ham chiqib qoldi dedi g'ofur aka yaxshi bo'ldi chiqqaning hozir borib sadini uyg'otib ikkoving bozor qilib chiqinglar hali zamon uyni mehmon bosadi u paytlarda yo'q edi devordagi radio karneyni muharrim opa baland qilib qo'ydi allaqanday kuy yangradi mirzo abdulla aka xalta ko'tarib chiqib ketdi sal o'tmay radioda xalq komissarlari sovetining akademiya tuzish haqidagi va birinchi akademiklarni tasdiqlash to'g'risidagi qarori rus va o'zbek tillarida o'qib eshittirildi g'ofur aka menga qaradi gazeta dejurligi qanaqa bo'lishini bilaman sen bolxonaga chiqib jindek mizg'ib ol hali keldi ketdida xizmat qilasan dedi indamay bolxonaga chiqib ketdim bilmadim qancha uxlaganimni muharram opa uyg'otib qoldi mehmonlarga shu yerga joy qiladigan bo'ldik shundan keyin uxlay olmadim uyga birin ketin mehmonlar kela boshlashdi eng avval Xomil yoqubov bilan g'ofur akaning eng yaqin o'rtog'i Shohmat shorahmedov kirib keldi shiypon oldidagi ayvonda mirzo abdulla gazak tayyorlar g'ofur akaning qadrdoni sadulla abdullayev jazbuz qilib oshxonada qozonga sabzi piyoz bosardi sa'da aka nashriyotlarida uzoq yillardan beri kastirlik qilar toshkentdagi oshka ustalardan biri edi g'ofur aka bo'sh vaqtlarini shu kishi bilan birga o'tkazardi ular bir birini sellab gapirishar uylarida biron tansiq ovqat bo'lsa bir birlariga ilinishardi soatlab pichirlashib gaplashib o'tirishardi sada aka qayerda yangi latifa eshitsa oqizmay tovuzmay g'ofur akaga yetkazardi eshikdan boshlashib habibi domla bilan yunus rajabiylar kirib kelishdi g'ofur aka ularni quchoq ochib qarshi oldi okaginang aylansin dedi yunus aka sof toshkencha qilib akademik o'zimizdan chiqib qoldi habibi domla qo'shimcha qildi mulla abdug'ofur akademik degani oliy ma'lumotdan yuqori deganimi sha'ningizga bitta g'azal yozay deb shuncha urindim eplolmadim akademik so'zi aruzga tushmas ekan g'ofur aka xaxolab kulib yubordi urinmang domla xorazmlik shoir qurbon ota ham mototsiklni aruzga tushirolmay xunob bo'lgan hamza teatridan uyg'ur yetim bobojon abror hidoyatov sayfa olimov kelishdi ular orasida g'ofur akaning supurgichi o'rtog'i xoja aka oltita sedanali nonni qiyiqqa tugib chegachi tog'a laqabli chol ulardan keyin xalq hofizlari jo'raxon sultonov va ma'murjon uzoqivlar kirib kelishdi bolxona odamga to'lib ketdi respublikaning atoqli arboblarining deyarli barchasi jam bo'lgan edi olimlar yo'q edi chunki ular orasidan o'nga yaqin kishi akademik unvoniga sazovor bo'lib ular ham keldi ketdini kutish bilan band edilar vazn avjga chiqqan askiya hofizlarning xonishi sherxonlik bir biriga ulanib ketardi o'sha kuni go'yo urush bo'lmayotgandek bombalar portlamayotgandek xuddi urushdan oldingi tinchlik yillarining bayram kunlariga o'xshardi kechgacha tabriklab keluvchilarning oyog'i uzilmadi o'sha kuni men g'ofur akaning xalq orasida qanchalik e'tibor qozonganini respublikada nomi chiqqan allomalar uning talantiga qanchalik yuksak baho berib e'zozlashlarini o'z ko'zim bilan ko'rdim kech kirib qolgan edi ko'cha tarafda mashina gurillagani eshitildi sal fursat o'tib ostonada usmon yusupovning salobatli gavdasi ko'rindi uni sobir abdulla boshlab kelardi men usmon yusupovni faqat prezidiumlarda ko'rganman yaqindan ko'rmagan edim o'zimni yo'qotib qo'ydim g'ofur aka ularga peshvoz chiqdi g'ofur voy dedi usmon yusupov qadrdonim buyuk unvon muborak bo'lsin ikkovlari quchoq ochib ko'rishishdi g'ofur aka ularni ichkariga boshladi dasturxon atrofida o'tirganlar gur etib o'rnilaridan turishdi ehey jami ulamolar shu yerda ekanu dedi usmon yusupov kulib hozir oybeknikidan kelyapman qora niyozingni tabrikladim usta shirinni habibni tabrikladik bugun chinakam bayram birodarlar g'ofir o'zing yozgansan ku bizning ko'chada ham bayram bo'lajak deb ana o'sha sen aytgan bayram ko'changga keldi arziysan qadrdonim g'ofir aka qo'lini qovushtirib tik turardi e o'tir dedi kulib yusupov qo'l qovushtirib qulluq qilish senga yarashmas ekan g'ofir aka darrov javob qildi ota hali akademiklikning mashqini olganimcha yo'q hozircha boshlovchi akademik bo'lib kim eshikdan kirsa qulliq qilib turamizda o'tirganlar gurra kulib yuborishdi yusufov kulgidan to'xtab senga bir gap aytish keraku qochish kerak dedi kechasi bilan uxlamay navbatchilik qilib kuni bilan g'ofur aka mehmonlarini kutib charchab qoldim yurgan yo'limda mudrardim ahvolimni ko'rib g'ofur aka mayli uyingga keta qol juda ado tamom bo'lding dedi ketayotganimda muharram opa gazetaga o'rogli bir narsani uzatdi unda nazarimda yo somsa yo varaqa bo'lsa kerak olmayman deb qaytargan edim g'ofur aka jerkib berdi esi yo'q senga emas oyingga qutlug' uydan nasiba oradan ikki uch kun o'tib akademiyaning birinchi ta'sis majlisi bo'ldi g'ofur aka redaksiyaga telefon qilib darrov natsional mehmonxonasiga borishimni so'radi bordim mehmonxona oldida ayni domla bilan ikkovlari turishardi taniysizmi domla mening shogirdim deya g'ofur aka tanishtira boshlagan edi ayni domla taniyman deya ko'rishgani qo'l uzatdi har <laughs> gal redaksiya ishlari bilan samarqandga borganimda ayni domlani ziyorat qilib chiqardim sen bunday qil dedi g'ofir <laughs> aka biz domla bilan uyga ketdik sen soyuzga borib menga kelgan telegrammalarni olib bor xo'pmi shu gapdan keyin ikkovlari mashinaga o'tirib jo'nab ketishdi soyuzga borib telegrammalarni oldim g'ofur akaning uyiga borganimda ikki buyuk alloma ikki akademik yostiqni bag'rlariga bosib bedilxonlik qilishardi men ularga choy quyib berib jimgina quloq soldim adabiyotimizga madaniyatimizga buyuk hissa qo'shgan ajoyib shoir hayotidagi eng quvonchli daqiqaga sherik bo'lganimdan haligacha g'ururlanib yuraman o'sha kuni shoirning ko'zida yiltiragan quvonch yoshlarini ham o'z ko'zim bilan ko'rganman qorxat biron ming kishi ishtirok etayotgan bazmda nogahon chiroq o'chib qoldi deylik shu qorong'ulikda g'ofur g'ulom ham bazmga keldi va bir chekkaga jimgina o'tirdi uni hech kim ko'rmadi ovozini ham eshitmadi baribir shu bazmga birdan fayz kirib ketdi sal o'tmay qorong'ulikning u yer bu yeridan gurra gurra kulga ko'tarila boshladi bir zumda g'ofur g'ulom bazmga kelgani sezilib qoldi g'ofur g'ulom ana shunday fayzli odam edi u kirgan uyga kulga ergashib kelardi har qanday tund odamning ham yuziga tabassum yugurardi men bu ulug' zot bilan ko'p davralarda saylov bazmlarida bo'lganman biron qiziq latifa yoki hikoya eshitish linjida uning og'ziga intiq tiqilgan yuzlab kishilarni ko'rganman uning topog'onligi bir zumda she'r to'qiy olishi hammani hayron qoldirardi esimda ming to'qqiz yuz qirq oltinchi yili birinchi may arafasida yozuvchilar soyuzida oybek aka boshchiligida ziyofat bo'lgandi shunda g'ofur aka qog'oz qalam olmay tikka turganicha o'tirganlarning hammasiga to'rt satrdan lapar to'qidi ammo shuncha yozuvchi shoirlar unga javob qilisha olmadi biz bir to'da yosh yozuvchilar shivir shivir qilib atigi ikki to'rtlik to'qidik ammo to'qigan laparlarimizga hech kim kulmadi ellik yettinchi yili yangi yilni jami yozuvchilar bola chaqalari bilan birgalikda kutgan edik g'ofur aka notob edi kasalxonadan uni olib kelishdi shunda ham u yigirmaga yaqin lapar to'qib hammani hayron qilib qo'ygan edi o'shanda ham bironta shoir unga javob qilolmagandi g'ofur g'ulom beqiyos talant egasi edi u ba'zan to'lib ketgan paytlarida mushtumga kirib kelardi to'qigan latifalarini bir birpasda aytib hammani kuldirardi keyin bir chekkaga o'tirib biron hikoya yo bo'lmasa hajviy she'r yozib berardi xuddi kechagidek esimda qirq beshinchi yilning fevral oyi boshlarida g'ofur aka mushtum redaksiyasiga kirib keldi biz jurnalning mart soniga tayyorgarlik ko'rayotgan edik g'ofur akadan xalqaro xotin qizlar kuni munosabati bilan biror quvnoq she'r yozib berishni so'radik g'ofur aka she'rga to'lib turgan ekan darrov kuni qoldi dongdor xotin qizlarga sheriy hazil yoziladigan bo'ldi bir xonani bo'shatib berdik men bitta achchiq choy damlab oldiga kirdimu jimgina o'tirib yozishini tomosha qila boshladim bor yo'g'i yarim soat ichida o'nga yaqin she'riy hazilni yozib qo'ydi oydin opa halima nosirova sora eshonto'rayeva o'sha paytlarda mashhur bo'lgan xotin qizlardan tojixon asqarova muslimka bug'doyining ijodkori muslima begimova chirchiq kimyo zavodining injeneri sharifa hamidxanova singari unga <manyolga> yaqin ayolga juda samimiy juda quvnoq hazil yozildi bu hazillar jurnalning to'rtinchi sonida e'lon qilindi qirq oltinchi yilning kech kuzida turob to'la ikkovimiz g'ofur akaning uyiga she'r yozdirish uchun borgandik to g'ofur aka she'rini tugatguncha qor yog'ib yubordi bu birinchi qor edi g'ofur aka derazadan pas qarab turdi turdida o'zicha nimalarnidir shivirladi menga qaralaring qazili palov yegilaring kelyaptimi biz hayron bo'ldik men hozir sobir abdullaga qorxat yozaman shuni qo'lga tushmasdan topshirib kelasizlar qazili palovni ana o'shanda yeysizlar agar qo'lga tushib qolsalaring palovni o'zim qilib beraman g'ofur aka qog'oz qalam olib she'riy qorxat yoza boshladi qorxat shunday chiroyli shunday quvnoq va ayni paytda she'riyatning eng go'zal namunasi bo'lgan edi hatto ziyofatda ishtirok etadigan shoirlarning sifatlari ismlari qofiya bilan nihoyatda nafis tasvirlangan edi xatni turob ikkovimiz qo'lga tushmay omon eson topshirib keldik oradan besh kunlar o'tgandan keyin sobir aka ziyofat qilib berdi bu ziyofatda uyg'un mirtemir yashin shayxzoda g'ofur akaning o'zi va o'sha kezlari armiyadan qaytib kelgan eminjon abbos ham ishtirok etdi bu siyofat chinakamiga mushoira kechasiga aylanib ketgan edi g'ofur aka bu yerda ham ulfatning guli bo'ldi sobir abdulla qorxatda aytilgan shartlarning hammasini bajo keltirgan edi mana o'sha qorxat aziz do'stimiz sobirjon ibn abdulloga yetib ma'lum ma bo'lsin kim qo'lingizdagi yarqirab turgan bu xat qorxat ukam qo'lga tushdingiz ilojsiz belni bog'laysiz mahkam biz tepanjum yig'ilurmiz ulfati chor o'rgilay har harniki topgan tayangan e bo'lsa nochor o'rgilay o'n qadoq go'sht bir qazi toshkentcha norin deydilar qo'lga tushgach xoh ranji xoh og'rin deydilar bitta xu'sh de xonish dutorchi qizgina bo'lsa farang g'ozaddin yuzlarida tobu o'smadin qoshlar tarang menku ichmayman aroqxo'rning aroqdir shevasi menga basdir bir yashik jigulovskiy pivasi issiq uyda siz mulozim biz tarallo qilg'umiz miyani qo'lga qoqib berguncha yallo qilg'umiz voqean yoddan chiqay debdir talabning tantisi yaxna go'sht yaproq qazi zakuskamizning mantisi kim kelar ekan desangiz saqlobon eski udum men bo'lurman mavlaviy shayx mulla uyg'uni forum mirtemir xushkayfligi g'oyat tomosha bo'lg'usi qah qaha avjga chiqib совсем хорошо bo'lg'usi yoz ham o'tdi kuz ham o'tdi qorga cho'mdi bog'lar bog'ingizdan bir hujum ham totmadi o'rtoqlar sobiro tan ber o'zing ham biz kabi mehmon qani bormi insofing oramizda ushalgan non qani anchagina qudratingiz bor emish mendan ukam parvo qilmang qori olam doimo bir ekan balki bu suhbat orasida yechilgusi tugun xullasi yarg'a bu bo'lsin ziyofatlar to'kin g'ofur akaning andijonlik do'sti omonulla valixanov yuborgan посылkasiga yozilgan javob xati ham hajifchilikning eng go'zal namunalaridan biri edi men g'ofur akaning hali ko'pchilikka ma'lum bo'lmagan qo'lyozmalari odamlar qo'lida qolib ketgan she'rlar to'g'risida ko'proq gapirdim e'lon qilingan she'rlarni o'quvchilar yaxshi bilishadi ular adabiyotimizning bebaho mulkiga aylanib ketgan odatda g'ofir g'ulom she'r yozgandan keyin qo'lyozmasini do'stlariga taqdim qilardi bu senga qarz katta to'yda qaytarasan derdi bu uning men dunyodan o'tib ketganimdan keyin o'quvchilarimga qaytarasan degani edi menimcha g'ofir aka aytgan vaqt keldi shoirning do'stlari shu qo'lyozmalarni adabiyotimiz xazinasiga qaytarishlari kerak ustozimiz g'ofur g'ulomning hali xazinaga tushmagan she'riy boyliklari ko'p uning shogirdlari shoir xazinasini to'ldirishda jonbozlik ko'rsatishlariga ishonaman g'ofur g'ulom she'riyatda hajifchilikda o'ziga haykal o'rnatib ketdi biz uning shogirdlari shu haykal poyiga gulchambarlar qo'yamiz zanjirlangan quyon 1958 yilning iyul oyida g'ofir aka meni piskent rayoniga olib borgan edi u paytlarda piskent yo'li yaxshi asfaltlanmagan o'nqir cho'nqir edi g'ofir akaning moskvich mashinasi bor edi to'ytepadan sal nari o'tganimizdan keyin g'ildiragiga mix kirib bo'shashib qoldi biz to'xtagan yo'lning yoqasida hosili xazanak bo'lgan handalak polizi bor ekan shofyor toyanga g'ildirak qo'yguncha poliz oralab ketdik men yeyishga arziydigan bironta handalak topolmadim g'ofir aka suv qochib burishib qolgan bitta so'poq xandalak topib chiqdi shoshmay tur hozir senga bir narsa ko'rsataman deya u xandalakni tizzasiga qo'yib u yoq buyog'iga qaradi keyin yonidan papiros olib tutatdi da, xandalakni teshib tiqib qo'ydi unga ko'zoynagini taqdi keyin ariq bo'yidan bir tutam ajri qo'yib, tepasiga qo'ydi kim bo'ldi dedi u iljayib handalakka qarab turib birdan kulib yubordim bu xuddi shoir shayxzodaning o'zi edi ko'zaynak papiros jingalak sochlar qiyshiq burun quyib qo'ygandek shayxzoda akaning o'zi edi g'ofur aka biron narsani kimgadir o'xshatishga usta edi qopdagi kartoshkalarni stitkilab temur fattohga o'xshaganini topar bodringdan sobir abdullani yasar edi bir kuni sabzidan habibi domlaga o'xshaganini topib ko'rsatgani shundoqqina esimda turibdi gofil aka bilan ko'z yumib rasm chizishni ko'p mashq qilardik turob to'laning rasmini u ko'z yumib chizardi mening rasmimni bo'lsa qog'ozdan qalamni ko'tarmay turib chizib qo'ya qolardi majlislarda ko'pincha to'g'rima to'g'ri o'tirishimni tayinlardi ezmaroq odam so'zga chiqib qolgudek bo'lsa mudrab ketmaslik uchun rasm chizib bir birimizga uzatib o'tirardik majlisdagilarning rasmini bittama bitta ishlab chiqardik bir ming to'qqiz yuz qirq ikkinchi yilning qaysi oyi ham edi hozir esimda yo'q mashhur yozuvchi aleksey tolstoy soyuz binosida o'zining ivan grozniy dramasini ko'pchilikka o'qib berdi muhokamada men g'ofur akadan uzoqroqda o'tirib qolgan edim ko'pincha g'ofur aka majlisda betoqat o'tirar chiqib ketishning payidan bo'lar edi g'ofur aka pyesani avval o'qigan bo'lsa ham tolstoy asar o'qiyotgan majlisdan chiqib ketish o'ng'aysiz tuyulib o'zini bosib o'tirdi kattakon bloknotiga nimalarnidir berilib yozar o'tirganlarga tikilib tikilib qarab qo'yar edi avtor pyesani o'qib bo'ldi g'ofir aka menga qarab g'alati iljaydiyu qo'lidagi bloknotdan bir varrag'ini yirtib uzatdi odamlarning diqqatini tortmay asta ochdim bir sahifaning boshidan oxirigacha turli rasmlar ishlangan tagiga buni toping dilbarim deb yozilgan edi birinchi rasmda kattakan quloq yonida chaqnab turgan ikkita ko'z undan keyin kattakon burunning rasmi pastroqda ko'zaynak bilan tutun chiqib turgan papiros undan keyin hassa tagiga uchta savol alomati bu rasmlarda kimlar tasvirlanganini tagiga yozib qaytarib berishim kerak edi shunday qildim quloqning tagiga hamid olimjon deb yozdim chunki hamid akaning qulog'i kattaroq edi ko'zning tagiga oybek burunning tagiga sobir abdulla ko'zaynak tagiga shayxzoda hassaning tagiga sheverdin deb yozdim ammo uchta savol alomati kimlar ekanini bilolmay o'ylanib qoldim oxiri taxminan bo'lsa ham yozdim g'ofur aka juda ko'p ko, urinsa ham uyg'un yashin va abdulla qahhorning rasmlarini chiza olmasdi. juda ko'p uringan olmagan. o'sha muhokama majlisida ular ham bor edi tavakkal deb uchovlarining ham nomlarini yozib qo'ydim varraqning eng tagiga xuddi navoiyning o'zi ishlagan zanjirlangan she'r rasmiga o'xshatib zanjirlangan quyon rasmi chizilgan edi darrov tushundim g'ofur aka majlisdan chiqib ketmoqchi bo'lsa imlardi boshqalar bilmasin sekin quyon bo'lamiz derdi demak g'ofur aka bu yig'indan quyon bo'lolmay zanjirlangandek noiloj o'tiribdi quyonning tagiga bu G'afur g'ulom deb yozdim boya ta savol alomatiga yozganlarim to'g'ri chiqmasa qiziqchilikka olish uchun ikki og'iz gap ham yozdim G'afur aka bu suratlar mendeleyev jadvali hamma elementlar topilib joyiga qo'yilgan o'sha 3 ta bo'sh qolgan katak endi topiladigan elementlar qog'ozni G'afur akaga uzatdim bir qaradi-yu, kulib yubormaslik uchun darrov buklamay bloknotning orasiga solib qo'ydi chekish uchun tanaffusga chiqishganda qog'oz qo'lma qo'l bo'lib ketdi g'ofur aka meni yoniga chaqirib qoyil o'ylaganimni topibsan boqsa odam bo'lasan deb turgan edi hamid olimjon kelib qoldi muhokama majlisida shunaqa ishlar qilib o'tirasanmi uyalmaysanmi deb g'ofur akaga ta'na qilgan bo'ldi pyesani bundan uch kun oldin aleksey nikolayevich menga bergan o'qib rosa maqtaganman bir biriga haddi sig'adigan bu ikki qadrdon do'st senlab gaplashishardi shunday bo'lsa hamda ketib qolmaganim u kishiga bo'lgan hurmatim buyog'ini aylantirma bo'lmasa u qulog'ingni ham rasmini chizib qo'yaman toshkent inqilob xiyobonida bir rassom odamlarning suratini qaychi bilan qora qog'ozdan qiyib ishlab berardi bir kun o'tib ketayotganimizda de, mening suratimni ishlamoqchi bo'ldi to rassom mening suratimni ishlaguncha g'ofir aka uning suratini ishlab qo'yadi rassom rasmni ko'rib hayron bo'ldi g'ofir akadan kimligini so'radi g'ofir aka men samarqandda yashayman senga o'xshab xiyobonda shunaqa surat qiyib tirikchilik qilaman dedi g'ofir g'ulom buyuk shoir edi adabiyotning hamma janrlarida ajib bir mahorat bilan qalam tebratardi sher nasr tarjima adabiyot masalalaridagi muhim muammolar haqida puxta maqolalar yozardi bu otashin shoir sharq allomalari an'analarini chuqur hurmat qilardi u doimo ibn sino faqat tabib emas tarixchi tabiatshunos kattakon shoir hatto jahonda birinchi bo'lib notani ijod etgan zo'r bastakor beruniy buyuk olimgina emas u kattakon shoir tarixchi derdi g'ofur akaning o'zi o'sha buyuk ustozlar izidan borishga intilardi shuning uchun ham u tariximizni mukammal bilar rasmlar chizar edi u raqs tushganda davradan zo'r raqqosalar ham chiqib tomosha qilardi qo'liga taqsimcha olib xalq termalarini aytganda hamma jimib qolardi dutor chertganda tinglovchilar bosh egib tebranishardi g'ofir aka yusuf qiziqlar bilan teng kelib askiya aytishardi latifa aytishda işte, unga hech kim teng kelolmasdi xalq dostonlarini baxshidek ohangi bilan ifodasi bilan boshidan oyoq ayta olar edi g'ofur g'ulom moskva va qardosh respublikalarda chiqadigan jurnallarning deyarli hammasini olardi вокруг света jurnalining biron sonini qoldirmay o'qirdi texnika молодеи jurnalini olib turardi mushtum redaksiyasiga kelib qardosh respublikalar satirik jurnallarini o'qib chiqardi ulardagi karikaturalarni zavq bilan tomosha qilardi g'ofur aka redaksiyadagi yosh rassomlar oldiga kirib soatlab ular bilan rasm to'g'risida gaplashardi ularning tayyor bo'yoqlaridan foydalanib qiziq qiziq suratlar ishlab ketardi g'ofur aka ke, jurnalning keksa rassomi vladimir rojdestvenskiy bilan qalin o'rtoq edi umuman bu talantli rassomning karikaturalari unga yoqardi bir ming to'qqiz yuz qirq yettinchi yilda bir haykaltarosh g'ofur akaning uyiga kelib bir oycha uning buyustini ishladi buyust g'ofur akaga uncha yoqmagan edi haykaltarosh kechqurun ketganda g'ofur aka buyustning ba'zi joylarini o'zi ishlab qo'yardi haykaltarosh g'ofur aka tuzatgan joylarni sezmasdi haykal bitib gipsga quyilganda haykaltarosh g'ofur akaga bir nusxasini sovg'a qildi ammo uni g'ofur aka birovga ko'rsatmasdi mening xarakterimni topmagan der edi g'ofir aka bosilib chiqadigan kitoblarining muqofasini albatta xomaki paytda ko'rardi ko'pincha yoqmay boshqatdan ishlatardi nashriyot direktorlari unga tegishishardi karrekturani o'qib bergingiz kelmaydiyu muqovaning janjalini qilasiz navoiy shunday degan ekan kitobni muqovasiga qarab oladilar ichiga qarab baho beradilar muqova reklama shunisiga ehtiyot bo'lish kerak umuman g'ofur g'ulonni qancha vaqt tanigan bo'lsam deyarli har uchrashganimda albatta surat chizganini ko'rganman hatto o'zi aytardi shoirlik ishqi dilimga tushmaganida albatta rassom bo'lardim bordiyu rassom bo'lolmaganizdachi deb so'rardim unda yo hofiz yo dutorchi bo'lardim deb javob berardi g'ofur g'ulom san'atning barcha turlariga intilgan serzavq iste'dod egasi edi uning qo'lyozma she'rlari xoshiyasida ilhom kayfiyatida chizilgan qanchadan qancha rasmlar qoldi yelkasini payg'ambarlar silagan shoir g'ofur g'ulom etagini silkitsa kulgi to'kilardi u kirgan xonadonda bir hovli kulgi qolardi u har bir xonadonning ko'pdan kutgan aziz mehmoni edi qayerga borsa atrofini yosh o'qari o'rab olardi u donolar davrasida dono edi u bedilni hofizni jomiyni sevib o'qirdi ozarbayjon tojik turkman uyg'ur qozoq tatar qirg'iz tillarida bemalol gaplasha olardi g'ofur g'ulom har qanday murakkab holatdan oson yo'l topib chiqib keta olardi ellik ikkinchi yilda abdulla qahhorning otasi temirchi usta abduqahhor vafot etdi usta sangin boshchiligida toshkentda yashaydigan ashdik temirchilar abdulla qahhorning yor birodarlari yozuvchi va jurnalistlar janozaga kelishdi hammaning xayolida de bitta savol aylanardi janoza o'qitarmikan o'qitmasmikin zamon nozik edi allaqancha yozuvchilar qamalgan qanchasi ko'chaga chiqmay uyida pusiyib yotardi g'ofur g'ulom abdulla akani chetga chaqirib nima qilasan janoza o'qitasanmi deb so'radi hayronman qantoq bo'larkin janoza o'qitmasang bo'lmas otang mo'min musulmon mehnatkash halol odam edi agar o'qitmasang bir umr tushlaringga kiradi umring pushaymonlarda o'tadi ashtga olib borib o'sha yerda janoza o'qitib qarindoshlarning xilxonasiga qo'msammikin bo'lmagan gapni qo'y dedi g'ofur aka toshkent qaydayu asht qayda murdani urintirib nima qilasan menga qara agar otang falon joyga pul yashirib qo'yganman janozamga sarfla deb vasiyat qilgan bo'lsa aytganini qilarmiding albatta shunday qilarding hozir men odamlarga usta abduqahhor o'lganimda janoza o'qit deb vasiyat qilgan bu gapni usta bobo mening oldimda aytgan deyman gap tamom g'ofur <laughs> akaning shu gapidan keyin ota vasiyati vojib deb janoza o'qitilgan edi shuhrat qamalishidan oldin yozuvchilar uyushmasi partiya byurosining a'zolari zoya milchikova bilan rogovalar uning uyiga borib hovlida o'ynab yurgan bolaning ishtonini tushirib qarashgan sunnat qilinganini bilib yuqori idoraga shuhratning o'g'li sunnat qilingan deb xabar qilishgan milchakova bilan rogovalar qama qama paytdagi eng ashaddiy sotqinlardan edilar abdulla qahhor rogovani sho'ro hukumatining onasi deb atardi keyinchalik abdulla qahhor bilan g'ofur g'ulom o'sha voqeani eslashganda abdulla aka unga tan berib orqangni payg'ambarlar silagan har qanday mushkul paytda ham o'zingni o'nglay olasan samolyotdan tashlashsa ham oyog'ing bilan tushasan degandi sotdi husayn bilan ikkovi o'rtasidagi mojaroni eslashganda oybek domla g'ofurmi iya g'ofur lo'liku lo'li birovga o'zini talatib qo'ymaydi unga qoyil qolish kerak degandi elliginchi yillarning boshlarida g'ofur g'ulomning bashar degan besh yashar o'g'li vafot qiladi g'ofur aka shu o'g'liga sira tanbeh bermasdi nima qilaman desa qilaverardi unga o'zining tengdosh o'rtog'idek muomala qilardi bashar juda so'kong'ich edi kattami kichikmi bo'rillab so'kaverardi men g'ofur akaga domla uni bir urushib qo'ying yomon so'kyapti deganimda qo'yaver so'kaversin o'zim ruxsat berganman degan edi o'shanda ustozning bu gapiga hayron bo'lgandim nahotki shundoq dono shundoq obro'li odam bolaga tarbiya bermasa bashar ayvonda nimadir qilayotgan edi g'ofir aka tepasiga kelib nima qilayapsan emas bunaqa qil dedi bola boshini ko'tarib dadasiga qaradida g'ofir g'ulom bo'lsang o'zingga bildingmi yaramas dedi g'ofur aka tizzalariga urib qotib qotib kuldi bir kuni domlaning uyiga borsam so'kong'ich o'g'lini koyiyapti ey xayriyatey dedim uni birinchi marta tanbih berib urishishingiz bo'lsa kerak buning sababi bor ertaga uyga usmon yusupov kelmoqchilar o'zing bilasan u kishi gavdali qorin solgan odam bolasi tushmagir u kishini ham ho' qorningga deb qolmasin ertaga opasinikiga bir kunga oiborib qo'ymoqchiman shu bola vafot qilganda g'ofur aka janozada oldinga o'tib qo'l qovushtirib turdi shu kunyoq alam iztirob bilan shu satrlarni bitdi osmon to'la yulduzlar qani sening yulduzing qani sen va'da qilgan kelajaging kunduzing osmon to'la varraklar qani sening varraging tomdan yiqitdi seni o'zingdek sho'x yuraging qo'ling chiziqlaridan ochar edim ba'zan fol soching o'raylaridan kutar edim istiqbol nahotki bu niyatlar to'satdan topdi zavol osmon to'la yulduzlar qani sening yulduzing qani sen va'da qilgan kelajaging kunduzing bizning oilada ham bo'lib o'tdi qiyomat sho'rlikkina joningni saqlash uchun salomat nahotki men qalb bilan berolmadim harorat osmon to'la varraklar qani sening varraging tomdan yiqitdi seni to'polonchi yuraging marosimlar o'tib ketgan bo'lsa ham g'ofur aka o'q tortar mo'lt molt ko'z yosh to'kardi hovlining etagiga borib dasturmoli bilan ko'z yoshlarini artib kelardi shunday kunlarning birida g'ofur aka menga yorildi ukaginam bu bola so'kkan paytlarda nega tanbeh bermaysan derding uni urisholmasdim tanbeh berolmasdim chunki u bu dunyoga besh kunlik mehmon ekanini bilardim shuning uchun mayli so'kaversin armonda qolmasin derdim bu bola yurak o'ynog'i bilan tug'ilgan shunaqa dard bilan tug'ilganlarning taqdiri nima bo'lishini bilardim shuning uchun ham safarlarda uzoq yurolmasdim men yo'g'imda bolam bir nima bo'lib qolmasin deb doim xavotir bo'lardim kechalari uyg'onib tepasiga kelardim ko'kragiga qulog'imni qo'yib yurak urishini eshitardim mana o'sha doktorlar aytgan mashhum kun keldi u gapni tugatmay oh urib yubordi attang attang deya hovlining etagi tomon ketdi birozdan keyin ko'zlari qizari qaytib keldi g'ofur akaning divonafe'lliklari ko'p bo'lardi birovni nogoh xafa qilib qo'ysa to uzr so'rab ko'nglidan chiqarib yubormaguncha tinchlanmasdi urushdan oldingi qaysidir yil edi Ikki ikkovimiz gap talashib qoldik ming haq edim g'ofur aka sira aybini bo'yniga olmasdi baland kelishga harakat qilardi men ham bo'sh kelmasdim oxiri shu bo'ldiki undoqsan mundoqsan odam bo'lmaysan deb tilim og'ritdi men bor e u, uyimga ketib qoldim saraton issig'i avjida edi bugun uyda massa qilib yotaman deb o'yladim qo'shnimizning bolasi kirib sizni ko'cha boshida g'ofur g'ulom kutib turibdi deb qoldi shundoq odam atayin kelgan bo'lsa bormasam ayb bo'ladi kiyinib ko'cha boshiga chiqdim g'ofir aka mashina oldida papiros chekib turardi voy tentagey mendan xafa bo'lib o'tiribsanmi jahlim chiqib turganda ko'zimga ko'rinmasang olam guliston bo'ldi ayda ketdik gordga chiqib мороженое yeymiz ikkovimiz mashinaga chiqdik skverda morojeniy yedik keyin vokzalga bordik menga qara mashinada maza qilding gunohimdan kechdinga bo'pti endi uyingga ketaver men qo'yliqqa to'yga ketdim u shunday dediyu de meni tashlab jo'nab qoldi boya g'ofur g'ulom chaqiryapti deganda shoshib chiqavergan ekanman pul olishni ham unutibman endi nima qildim vokzaldan labzakka piyoda borish osonmi saraton oftobi miyadan urib turibdi lo'killab skvergacha kelib soyada biroz dam oldim undan keyin o'rdan hori bo'yida ozroq salqinlandim shayxontovurda ham bir dam hordiq olib orqa ko'chadan uyga keldim keldimu yechinmay yotib oldim g'ofir g'ulomning uzri menga ana shunaqa qimmatga tushgandi g'ofir aka ikki narsadan qo'rqardi biri yer qimirlashi biri samolyotda uchish armanistonda o'zbek adabiyoti o'n kunligi bo'ldi armonlar g'ofur akani nihoyatda siylashdi to yerevanga borgunimizcha uning she'rlarini arman tilida alohida kitob qilib chiqarishgan ekan g'ofur aka kitobni qo'liga olib notanish hariflarga qarab kitobga qaysi she'rim kirgan o'qiy olmasam hey menga qara dedi shoira silva xonimga menga arman qizlaridan birini olib ber umrining oxirigacha shu kitobni menga tarjima qilib yuradi u shirin bo'ladi men farhod bo'laman silva xonim ham hazilni o'rniga qo'yarekan marietta shaginyan degan taxminan to'qsondan oshgan mashhur yozuvchi bor edi bo'pti dedi kulib marietta opani toshkentgacha o'zim yor yor aytib kuzatib qo'yaman leninakan bilan kirovakan shaharlari oralig'idagi dashtlikda ziyofat tayyorlashgan ekan maishat endi avjiga chiqqanda uzoqda surnay bilan chirmanda ovoz eshitildi bu ovoz borgan sari yaqinlashardi bir mahal adir ortidan izvosh ko'rindi uni ikki otliq qo'riqlab kelardi izvosh oldimizga kelib to'xtadi undan alisher navoiy tushib to'ppa to'g'ri g'ofur g'ulomning yoniga keldi bag'rini ochib g'ofur akani quchoqlab oldi jigarim jigarim g'ofur seni izlab besh yuz yildan beri yo'l yuraman mana niyatimga yetdim seni topdim jigarim g'ofur aka ham bo'sh kelmadi ustoz besh yuz yildan beri yo'lingizga ko'z tutaman xudo diydoringizni ko'rishni nasib qildi endi armonim qolmadi tabarruk ovozingizni eshitdim men uchun bundan ortiq vaqt yo'q shundan keyin navoiy bilan g'ofur g'ulom opoq chapoq bo'lib bitta shishani bo'shatishdi yerevan aeroportida samolyotga chiqish oldidan arman do'stlarimiz uch yulduzli besh yulduzli konyaktlarni daryodek oqizishdi samolyotda kayf bilan har xil latifalarni aytib odamlarni kuldirib kelayapman g'ofir aka jimgina o'tiribdi de. styuardessaga jovdirab qarab qo'yadi odamlarning kulishi joniga tegdimi mening mahmadanaligimdan ensasi qotdimi chayqala chayqala menga yaqin keldi ho'y dodo xo'ja domanning nevarasi bachkanalikni yig'ishtir bilasanmi ikki yo'lning o'rtasida ketyapmiz jimgina ichingda duo o'qib o'tir bir tomoning kaspiy dengizi bir tomoning eron o'rtada adog'i yo'q tog'lar biron falokat bo'lsa javraganingcha ketasan oldimdagi o'rindiqda o'tirgan abdulla qahhor kuldi qo'rqayapsan a g'ofur buncha joning shirin bo'lmasa dedi qo'rqma bu juda pishiq samolyot to'g'ri qo'rqayapman nima sen qo'rqmaysanmi samolyot toshkent aeroportiga kelib qo'nguncha g'ofur aka o'rnidan turmadi yosh boladek mo'ltirab o'tiraverdi yozuvchilar uyushmasi binosining ikkinchi qavatidagi zalida qandaydir majlis bo'layotgan edi birdan yer qimirlab qoldi hamma o'z joyida o'tiribdi ammo g'ofur aka o'qdek otilib tashqariga chiqib ketdi zinnalaridan nihoyatda epchillik bilan tushib uyushma hovlisidagi keksa emanni quchoqlagancha rangi quo'chib duo o'qirdi u qaytib majlisga kirmadi bola chaqalaridan xabar olgani uyiga ketib qoldi quddus muhammadiyning odatlarini g'ofur aka yaxshi bilardi quddus akka samolyotda uchmasdi yer bosib qoladi deb metroga tushmasdi liftdan nihoyatda qo'rqardi o'n qavatli imoratlarga ham zinadan pildirab chiqib ketaverardi g'ofur akaga quddus muhammadiyning metroga tushmayotganini aytgan edik uni menga qo'yib beringlar metroga o'zim olib tushaman deb qoldi yo'q eplay olmaysiz dedik unga g'ofur aka agar uni metroga olib tusholmasa bizga ikki shisha konyak olib beradigan bo'ldi moskvada bo'layotgan o'zbek adabiyoti va san'ati o'n kunligi qatnashchilarining ko'pchiligi ukraina mehmonxonasiga joylashgan edi ikki kundan buyon adabiyotchilar uyida o'zbek adiblari va shoirlarning asarlari muhokama qilinayotgan edi mehmonxonaning birinchi qavatidagi keng zalda to'planib turibmiz biz Quddus akani kutyapmiz undan hamon darak yo'q toqati toq bo'lgan g'ofur aka vahob ro'zimatovga chaqirib tushaqol balki hali ham uxlab yotgandir dedi xotirjam bo'ling quddus aka liftda tushmaydi o'n beshinchi qavatdan zinada tushish osonmas hozir tushib qoladi dedi vahobjon uning aytgani rost chiqdi sal vaqt o'tmay quddus aka pastga tushdi kechikkaniga uzr so'radi yo'lga tushdik qor bo'ralab urib turibdi g'ofur aka quddus muhammadiyni qo'ltiqlab olgan metro stansiyasining darvozasi oldiga kelganimizda quddus aka ke to'xtadi sizlar ketaveringlar men bir ozdan keyin boraman nega dedi g'ofur aka magazinga kirib o'g'limga shim olishim kerak qiziqmisan quddus yozuvchilar uyushmasida shim qo'ltiqlab yurasanmi qaytishda olasan men bolalarning hammasiga shim olganman ortiqchasi ham bor bittasini senga tep tekinga beraman qani ketdik dedi g'ofur aka uni yurishga qistab o'zimga ham bitta jun paypoq qolishim kerak oyog'imdan sovuq o'tayapti menga qara senga qancha paypoq kerak kecha to'rtta paypoq olganman bittasini senga berganim bo'lsin quddis aka domlaning bu xil mehribonchiligidan sal shubhalanib turardi bu mehribonchiliklar bekorga emas o deb dilidan o'tkazardi g'ofur aka uning qo'lidan tortib sudradi biz orqasidan itardik ammo joyidan jildirib bo'lmadi tixirlik qilma muhokimaga kechikamiz e nima qilasiz domla men metroga tushmayman bola chaqam bor musofirlikda begona shaharda tuproq tagida qolib o'lib ketishni istamayman g'ofur aka siyosiy tomondan hujumga o'tdi iye e, yeah. jahon proletariyatining orzu umidlarini bag'riga jo qilgan jonajon poytaxtimiz buyuk moskva sizga begona shahar bo'lib qoldimi siyosiy xato qilayotganingni bilyapsanmi yo'q gapni u yoqqa burmangda jon do'stim hech bo'lmasa o'zi yuradigan zinasiga oyog'ingning uchini tekkizib qo'y yo'q dema qasam ichib qo'yganman quddusni metroga olib tusholmasam palon bo'lay deb og'zimga so'z olganman uni itar itar qilib ichkariga kiritmoqchi bo'ldik qani endi joyidan jildirib bo'lsa u bir siltanib qo'limizdan chiqdi ketdi olomon orasida g'oyib bo'ldi qani domla yutqazdingiz konyak olib bering dedik g'olibona bir ohangda g'ofur aka yana siyosatni o'rtaga soldi moskva qanaqa shaharligini bilasanlarmi bu ko'chalarda ulug' dohiymiz vladimir ilichning onaxonimiz nadejda krupskayaning muborak izlari qolgan bu ko'chalarda pushkin yurgan gogol yurgan shundoq tabarruk joylarda ichkilik ichib yurishga uyalmaysanlarmi toshkentga borganda zahri marginga icharsanlar deb konyakni nasiya qildi muhokamadan qaytib kelsak quddus aka g'ofur g'ulomning eshigi oldida bo'g'irsoq yeb turibdi quddus muhammadiy oshxonalarda ovqatlanmasdi cho'chqa go'shti pishirilgan qozondan ovqat yemayman deb uyidan bo'g'irsoq tolqon qovurilgan go'sht olib kelardi eshigimning tagida nima qilib turibsan dedi g'ofur aka provodnik qo'shnimizni ko'rib qoldim shundan bolalarga ubu berib yubormoqchiman boya shim bilan paypoq beraman degandingiz o'shalarni bersangiz uyga jo'natib yuborardim uning gapi og'zida qoldi g'ofur aka boshmaldog'ini ikkinchi uchinchi barmoqlari orasidan chiqarib ko'rsatdi mana shim mana paypoq rosa kulgi bo'ldi quddis akaning o'zi ham kulib yubordi o'n kunlik dasturda atoqli o'zbek adiblari bilan kitobxonlarning uchrashuvlari rejalashtirilgan edi abdulla qahhor bilan saltikov shedrin nomidagi kutubxonada g'ofur g'ulom bilan politexnika muzeyida uchrashuv bo'lishi kerak uchrashuvga quruq bormay deb g'ofur g'ulom yangi she'r yozdi she'r chinakamiga o'zbekona she'r bo'lgandi sallohasdanoq uni o'zbek shoir yozgani bilinib turardi unda shunday satrlar bor edi g'ofur g'ulom kimligini bilasiz adresimizdir o'zbekiston shubhasiz gap biznikiga kelasiz tashrif etib meni xursand qilasiz baxt uyida tunab o'ting do'stlarim olam bilar furqat ko'cha yo'li bor beruniy maydoni yoshlar ko'li bor muqumiy binosin xuddi so'li bor ko'rsatuvchi militsioner qo'li bor bizning uyga qo'nib o'ting do'stlarim g'ofur aka she'r yozganda tinglovchiga qanday ta'sir qilishini bilish uchun qay mahal bo'lishidan qat'iy nazar kimnidir topib o'qib beradigan odati bor edi vaqt allamahal bo'lgan mehmonxonada hamma uxlayapti qavatlardagi navbatchilar o'zbekchani tushunishmaydi u o'ylab o'ylab kamo'yquroq shogirdlaridan birini topmoqchi bo'ldi lop etib xayoliga laziz qayumov keldi u she'rga tushunadi undan tashqari oruschaga usta she'rni so'zma so'z oruschalab berishi mumkin u lazizxonning xonasiga telefon qila boshladi ancha vaqtgacha trubkani hech kim olmadi uzoq gudokdan keyin lazizxonning uyquli ovozi eshitildi uxlayotganmiding men g'ofur akangman betingni aziz poytaxtimizning pok va muzdek suvida yaxshilab yuvib oldimga chiq she'r tug'dim o'zing yo'rgaklab ol u shunday deb turibgani joyiga qo'ydi uyg'onib ketgan muharram opa bola bechoraning uqusini buzdingizda dedi norozi ohangda akademik g'afur g'ulom uxlamasin-u, fan kandidati laziz qayumov uxlasinmi bunaqa nomarlikka chidab bo'ladimi dasturxon tuzating qazilardan kesib qo'ying o'zim buxorodan olib kelgan pashmaklardan qo'ying sal o'tmay eshik taqilladi g'ofir aka eshik ochar ekan sof toshkencha qilib okagining aylansin bir devona fel akangni kechirib qo'yasanda bir erkalik qildim dedi lazizxonning o'qisi qochgan yangi uzilgan bodringdek edi g'ofir aka unga ko'plaganbardorliklar qilgandan keyin she'rni ko'rsatdi o'qib beraymi yo o'zing o'qiysanmi ke o'zim o'qib bera qolay u ko'zoynagini taqmay tik turgancha o'qiy boshladi o'qib turib she'r qanday ta'sir qilayotganini bilish uchun unga qarab qarab qo'yardi qalay boplammanmi g'ofurувkiy she'r bo'ptimi to'g'risini ayt unchalik yaxshi chiqmagan bo'lsa birovga ko'rsatmay qo'ya qolaylik e nima deb o'tiribsiz juda zo'r eng yaxshi she'rlaringiz qatoriga kiradi juda o'zbekona bo'libdi o'quvchining yuragiga jaz etib yopishadi menga qara ukam tekinga she'r o'qib ketaman deb o'ylama shu she'rni o'rischaga so'zma so'z ag'darib berasan ertalabgacha sen ham uxlamaysan men ham anavi patirlardan qazilardan yeb qorningni to'ydirib ol qorning to'q bo'lsa kallang yaxshi ishlaydi xullas bu kecha shoir ham uxlamadi shogird ham tong yorishmay turib tarjima tayyor bo'ldi endi sen xoningga chiqib birpas mizg'ib ol soat 9larda o'zim uyg'otaman lazizxon chiqib ketdi simkaga solingan dokadek bo'lib tong yorishib kelyotgan edi baribir g'ofir aka uxlay olmadi kiyinib pastga tushib ketdi jimjit sokin shahar havosidan nafas olib mehmonxona atrofida aylanib yurdi politexnika muzeyidagi uchrashuvda atoqli rus shoiri sergey vasilyev kitobxonlarga bu she'rni o'z tarjimasida o'qib berdi shunday qilib bizning uyga qo'nib o'ting do'stlarim she'ri hali o'zbekchasi bosilmay turib rus kitobxonlari hukmiga havola qilingan edi g'ofur akaning shogird tanlashda o'ziga xos usullari bo'lardi yoshlarning gazeta va jurnallarda bosilgan she'rlarini diqqat bilan o'qirdi o'z ta'biri bilan aytganda boqsa odam biladiganlarini uyiga chaqirib she'r o'qitib ko'rar gapga solib bilimi odobi yurish turishi fahm farosati qanaqa ob obdon kuzatardi didiga o'tirib qolganlarini safarga o'zi bilan olib ketardi qaytib kelgandan keyin u bilan bordi keldi qilmay qo'ydimi bilingki nimasidir yoqmagan yoki adabiyot yukini ko'tarishga chog'i kelmaydi mobodo ma'qul bo'lgan bo'lsa u bilan ota bola bo'lib ketardi biz tengi shogirdlarning hammasi shu imtihondan o'tgan hamid g'ulom shuhrat turobto'la vahob ro'zimatov va men u bilan ko'p safarlarga borib unga bir umr bog'lanib qolgan edik keyingi paytlarda u yangigina paydo bo'lgan erkin vohidovni ko'p gapiradigan bo'lib qolgandi erkinning aruzdagi muvafqyatlari uni quvontirardi bilasanmi bu bola mudragan aruzni uyg'otib yubordi uversiq shoirlar aruzni adoy tamon qilgan edilar aruz bayni pati yulingan tovuq bo'lib qolgandi erkin uni arab fors so'zlaridan tozalayapti sof o'zbek g'azallarini yaratayapti. yaqinda bir papka g'azallarini olib keldi juda chiroyli ma'noli mahorat bilan yozilgan g'azallari ko'p ekan bu bolaning yozgan narsalarini e'lon qilishga shoshilmasligi ham menga ma'qul bo'ldi olib kelgan g'azallarining ko'pi 1-2 yil oldin yozilgan haligacha qayta qayta ishlab tuzatib yana tashlab qo'yayapti do'st bilan obod uying gar bo'lsa u vayrona ham do'st qadam qo'ymas esa vayronadur koshona ham intizor har uy qadrdon dulkusholar vazmiga gar oyoq qo'ysa qabohat yig'lagay ostona ham do'st qidir do'st top jahonda do'st yuz ming bo'lsa oz ko'p erur bisyor dushman bo'lsa u bir dona ham do'sti sodiq yo'q ekan deb o'rtanib qo'yma valik mehr o'yin keng ochseng erkin do'st bo'lur begona ham buni qara qayta qayta tuzatilgan bu g'azalda bironta arab bironta fors so'zi yo'q mana bu she'rni to'rt yil oldin yozgan haligacha biron joyda bosilmagan barg ostidan muloyim boqqan iboli g'uncha ne sirni saqlagaysan bag'ring nechun tuguncha pinhon siring bayon et ko'ksingni qilma ko'pqon bu yoki ish qatargan bizga ayon tushuncha sevmoq uyat emasdir har kimda bor bu savdo qo'y ko'p qizarma g'uncha boshingni egma buncha mana shu g'asallar daftar qatida yotibdi qachon bostirasan desam yana ozroq tura tursin deydi mana buni chinakam shoir desa bo'ladi shu bolaga ixlosim oshib ketdi bilasanmi erkin she'riyatda taqlid davridan sakrab o'tib ketdi navoiyga ham boburga ham mashrabga ham taqlid qilmadi ularga asir bo'lib qolmadi ham o'sha mumtoz shoirlarning she'r san'ati sirlarini o'rgandi o'rganganda ham qayta qayta o'rgandi nihoyat o'z yo'lini topdi she'r ham kuy ham fikr ham surat ham tuyg'u u yig'i u faryod u quvonch u nur g'ofur aka to'lib toshib gapirardi domla bu gaplaringiz og'zaki maqola bo'lib ketdiku qog'ozga tushirib qo'ya qolmaysizmi sen yoz mana tayyor fikr bir kuni g'ofur akanikiga borsam ayvonda chamadoniga tirsagini qo'yib o'ysurib o'tiribdi yo'l bo'lsin ustoz dedim chamadonga ishora qilib tojikcha gaplashishni sog'inib qoldim dushanbega borib tojik og'aynilarim bilan qujoq qujoq qilib kelay uning og'aynilarim degani boqir rahimzoda tursunzoda jalol ikromiy ulug'zodalar edi ular g'ofur akaning izzatini o'rniga qo'yar edilar u do'stlari bilan faqat tojikcha gaplashardi safardan qaytib kelganda ham toshkentdaligini unutib bizga ham tojikcha gapirib yuborardi bir o'zingiz ketyapsizmi yo'q erkinni olib ketyapman unga mashina yubordim xos keladi tojikistondagi aruz ustalari bilan bir ham suhbat bo'lsin g'ofur aka dushanbedan erkinga bo'lgan bir hurmati 10 hurmat bo'lib qaytib keldi umrining oxirigacha unga rahnamolik qildi bir ming to'qqiz yuz oltmish oltinchi yil aprel oyining oxirlari edi ofir aka bilan radio komitet hovlisida uchrashib qoldim adabiy dramatik redaksiya uning o'z ovozida she'rlarini lentaga tushirib olish uchun chaqirgan ekan hali ozroq vaqt borligi uchun bemalol gaplashib qoldik xalfa bir bolani maqtab qoldi abdulla qahhorni tengdoshlari xalfa deb atashardi qashqadaryolik student ekan taniysanmi ma? taniyman dedim shu bolani biznikiga olib kel bir gaplashay xalfa she'rni juda nozik tushunadi bekorga maqtamagandir g'ofir akaga bu bola bilan uchrashish nasib qilmadi mana shu suhbatimizdan ikki kun o'tib toshkentda kuchli zilzila bo'ldi hamma o'zi bilan o'zi ovora bo'lib qoldi g'ofir g'ulom olam gulga burkangan bulbullar chax chah avjiga chiqqan bahor kuni olamdan o'tdi birdam gullarning chiroyi o'chgandek birdam bulbullarning ovozi tingandek bo'ldi ustoz shoir yuz minglab ixlosmandlarini minglab shogirdlarini dog'da qoldirib ketdi pushkin o'lganda rus she'riyatining quyoshi botdi deganlariga javob o'laroq o'sha kuni lermontov she'riyat dunyosiga kelgandi g'ofur g'ulomning motami kuni ustozning o'zidek otashin bir shoir paydo bo'ldi u davraga chiqib alam faryod bilan she'r o'qidi so'qir yovuz o'lim ming dod dastingdan zulmatday kirdingmi she'r maydoniga ajal sen nayzangni sanchdingmi chindan o'zbek she'riyatin pahlavoniga olis fazolarga ketgan ham qaytar botuvchi quyosh ham chiqar bilmay xat nohot ona xalqim alvido aytar bugun g'ofur g'ulom boshida abad dardli musiqalar eng engrangiz bir bor o'zing ham yig'la ey dilda qotgan g'am yorug' bu olamda bormikan axir shoir o'limidan ortiqroq motam bu g'ofur g'ulom orzu qilgan va lekin suhbati nasib qilmagan yosh abdulla oripov edi qarang naqadar buyuk o'xshashlik pushkin olamdan o'tgan kuni lermontov g'ofur g'ulom ko'z yumgan kuni abdulla oripov she'riyatga kirib keldi va she'riyat zanjiriga bitta oltin halqa bo'lib ulandi